assalomu alaykum qadrli everestrlar va everest official youtube kanalimiz kuzatuvchilari grandt intervyius loyihasi doirasida keyingi suhbatimiz mehmonini xudo xohlasa studiyaga taklif qildik bugun abdurahmon nasriddinov bo'ladilar abdurahmon xush kelibsiz hozir keladilar xurshid akam innoplanetanlar lekin bormi bu birinchi narsa kelganlar deb boshlaydilar o'sha payt qo'lni ko'tarasan mana endi nimaga bizni odamlar shu malayziyadan kelgan o'qituvchini ko'klarga ko'taradida masalan yonimizdagi yaxshi ustozga past nazar bilan bian ya'ni hamma уже universitetni bitirib ko'pchilik ham xayolda yurgan boraman bitiraman o'n besh millionlik yigirma millionlik oylikka kiraman сразу zo'r bo'lib ketadi hayotim deb o'ylagan qarasa chushorani ham sanabdi mana bunday narsa berilibdi savol biz hammamiz karyeramizni ielts ustiga quryapmizda ils kelajagi qanday deb of hisoblaysiz kichkinagina slaye error ketib qolgan o'sha narsani aytib qo'yganman da to'g'ri aytasan deb o'chirib to'g'irlagansizda yana ozgina yozib bitta orqaga qaragansizda sandan zo'r ilt instruktor chiqadi how real is it to get nine from ittoeri keliningizni ini necchi sakkiz yarimdesa yaxshi yaxshi bizga ma'qul yaxshi bo'ldi speking to'qqiz ming so'rapti bu joyini kesish kerak kesmanglar manimcha yo'q mandan shoir chiqmasa kerak deb o'ylayman assalomu alaykum qadrli everestrlar va everest official youtube kanalimiz kuzatuvchilari umuman olganda everest faoliyatini kuzatib boruvchi o'zbekiston ahli grant interviuws loyihasi doirasida keyingi suhbatimiz mehmonini xudo xohlasa studiyaga taklif qildik bugun va keyingi mehmon abdurahmon nasriddinov bo'ladilar abdurahmon xush kelibsan chaqirganinglarga rahmat katta rahmat kelganing uchun xudo xohlasa bugun zo'r intervyu qilamiz a qiziqa yes. yes. iloji boricha qiymat qo'shadigan tomoshabinlarimizga qiziq intervyu qilamiz так abdurahmon nasriddinov ancha yillar uzoq yillardan beri everestda ham tahsil olib ham faoliyat yuritib kelayotgan zabardast kuchli ustozlarimizdan abdurahmon bilan o'zi yaqinda suhbat qilgan edik Uh, sakkiz yarim rayting natijasi qayd etilgandi va o'shanda aytib o'tib ketgan edik grant intervyu loyihasi doirasida ham taklif qilamiz xudo xohlasa deb mana shu kunga nasib qilgan ekan uh, suhbat asosan o'sha shogirdlarimiz tomonidan yo'llangan savollar asosida bo'ladi xudo xohlasa eng zo'r savol muallifiga esimizdan chiqib qolmasin uh, mukofot va'da qilganmiz eberesda istalgan manzilda istalgan fanda bir kurs mobaynida ya'ni uch oy mobaynida bepul o'qish imkoniyatini beradigan vaucher va'da qilganmiz qoidalar har doimgiday savollardan qochish yo'q deyarli hamma savollarni so'raymiz o'zbek tilida bo'lsa o'zbekcha ingliz tilida bo'lsa inglizcha javob berish kerak xudo xohlasa boshladika eng birinchi navbatda abdurahmon men seni yaxshi taniyman o'zim shogirdim bo'lgansan qachono'qigandilaring qayi ikki min o'n yettinchi ikki ming o'n sakkizinchi yiliki ming o'n yetti ikki ming o'n sakkiz nimalar bilan himoyala humoyun ni opa nodir xolboyev nima qaysi guruh super yo'q biza payt nom shu darajada oldin o'qigansizlar endi baribir o'sha jamoatchilik seni yaxshi tanimaydi abdurahmon nasriddinov o'zi kim ma'lumot berib ketsang yaxshi bo'ladi hammaga assalomu alaykum ismim abdurahmon nasriddinov ikki ming birinchi yilda toshkent shahrida tavallud topganman yettinchi uh, sinfimda toshkent shahridagi olmazor tumanidagi bir yuz ellik to'qqizinchi maktabga chiqishni boshlaganman ruscha maktab o'n uh, birinchi sinfgacha o'sha yerda tahsil olganman uh, bizani pokoleniyaga kelib uh, o'n bir yillik o'quv programmasi bo'lib ketgan o'n uh, birinchi sinfni bitirgach uh, ikki ming o'n to'qqizinchi yilda vesmiser xalqaro uh, universitetiga topshirganman toshkent shahridagi va uh, grant asosida qabul qilinib o'sha yerda o'qishimni boshlaganman va parallelni shu payt everestga officialga ham ishga kirganman menimcha men o'zimga ham tomoshabinlarga ham qiziq umuman olganda ingliz tili background qanaqa bo'lgan birinchi ustoz kim bo'lgan bir qiziqarli voqealar bo'lgan bo'lsa gapirib bersang yaxshi bo'lardi to'g'risini aytsam ingliz tili ros qiziqarli bo'lmagan boshida manga sakkizinchi sinfda ingliz tilini majburan boshlaganman desam ham to'g'ri bo'ladi ya'ni majburan qanaqa akam borishni boshlaganlar и adam aytganlar bor ham o'rgan til o'rgansang kam bo'lmaysan u payt menda ham o'sha hozir ko'p yoshlarga o'xshab umuman qiziqish bo'lmagan hasanboyda turgan sababli yunusobodda yaqinroq bo'lgan speak iz degan o'quv markazi bor edi kichkinagina o'sha yerga borardik akam bilan ikki yil o'sha yerda o'qiganman taxminan birinchi ustozim miss tamila edilar ularga hali ham rahmat aytaman general english o'rgatganlar intermediate darajagacha keyin o'sha o'quv markazida ustozlarim o'zgargan mir lochin Uh, kelganda keyin miss rima kelganda keyin hozir bilishim bo'yicha o'quv markazi yopilib ketibdi joyga borsam yopiq ekan lekin uh, asosi o'sha yerda bo'lgan to'qqizinchi sinf bitirgunimcha ikki yilcha o'sha yerda o'qiganman i undan keyin o'sha vesmister litseyga topshirganman uh, umuman litseyda taassurotim bo'lmagan qanaqa bo'ladi nima bo'ladi просто 'ha sinfdoshlarim vestmister litsey zo'r u yoq buyoq degang topshirib chiqqanman и ingliz uh, tilini oltmish olti foiz yechganman matematikaga umuman qatnashmasdan qirq uch foiz eshib chiqqanman общий ellik oltiyu olti yig'ilgan проходной ball bizni yilimizda oltmish olti yarim bo'lgan bir o'n ballcha yetmagan и orada vaqt o'tib tushunganman universitetga kiraman desam vesmisterga matematika конкретно kerak bo'ladi deb keyin o'sha matematikaga borayotgan paytim ingliz tilini ham boshlashim kerak bo'lgan matematikada bitta tanishimdan so'rab qolgan edim adashmasam ismlari aziz edi bizadan bir yosh katta edilar siz qayeqqa ingliz borasiz desam shu xurushid akaga deganlar everestga deganlar u payt paxtakorda bo'lardi az aula yo'q yo' yo'q boshqa bizadan bitta kattaroq levelda edilar vahtliroq bitirib ketgan edilar i o'sha paxtakorda bo'lardi u payt bir darsingizga borganman tushuntirganlar ular hozir keladilar xurshid akam innoplanetanlar kim bormi birinchi dars kelganlar deb boshlaydilar o'sha payt qo'lni ko'tarasan va tushuntirasan deganlar o'sha payt esimdan chiqmaydi oktyabr oylari edi ikki ming o'n yettinchi yil oktyabr и rosa zo'r bo'lgan birinchi darsingiz o'tib bergansiz rosa lol qolganman hamma narsa zo'r bo'lgan qarasak <gaylese> introduction levelda bir kitobini qirq betini o'tib qo'ygan edinglar i shuncha narsani ah. e, boshidan ot o'tib bermaydilaryu menga deb yangi introductionga boraman deb to'xtatib turganman keyin oradan har ir oyda so'rayverdim qachon yangi introduction qachon yangi introduction deb keyin shu bilan dekabrda borganman oxiriga и hmm. e, o'sha gruppada boshlab chamasi bir yilcha o'qiganman hmm. ielts uh, introduction ielts foundation ielts graduation qilib shunaqa qilib pedant bo'lasanda mana pedant degan so'z bor rus tilida adashmasam boyagi hamma narsa o'zini joyida bo'lishi kerak hamma narsa vaqtida bo'lishi kerak guli guliga to'g'ri bo'lishi kerak bo'lgan odamlar pedant deyiladida mana hozir bu holatda ham kelgansan qarasang qirq bet bunday katta narsa emasdao'i lekin to'g'rimi ikki yuz yetmish nechi betlik kitob edi shunga ham iching siqilib qaytib ketgan ekan yaxshilikka bo'lganda lekin да дa да да chunki gruppa boshqa bo'lgan muhit boshqa bo'lgan yangi kelgan guruhim ancha kompetitiv bo'lgan kompetitsion juda katta bo'lgani ham manimcha juda katta rol o'ynagandi hunay shunday zo'r так hozir vestmister universiteti haqida gapirdingda o'sha universitet bilamiz byudjet o'qigansiz kirish jarayoni qanday bo'lgan ta'lim jarayoni qanday bo'lgan auditoriyada mestrga kirmoqchi bo'lganlar bo'lishi mumkin ma'lumot berib ketsang manimcha kirish jarayonida omadlilarni orasida bo'lganman chunki biza kirgan yilimizda matematika rosa oson edi programmasi juda oson edi to'qqizinchi sinfgacha hattoki trigonometriyalar yo'q edida osongina topshirib chiqqanmiz ielts o'sha payt yetti yarim olib qo'yganim sababli kirib ketganman bizni yilimizda matematikadan yuz foiz ishlab ielts yetti olganlar kira olmagan budjetga faqatgina yetti yarim sakkizda kirgan и uh, hozir matematika rosa o'zgarib ketgan imtihon umuman boshqacha desa ham bo'ladi uh, matematika masalasida maslahat beraman lekin it kattaroq oi kerak byudjetga kiraman desa hozir o'sha ikkita imtihon qilib qo'yishgan birinchi общий imtihon i keyin alohida ikkinchi imtihon byudjetniklar uchun mm -hmm. uh, ta'lim o'ziga keladigan bo'lsak ta'lim to'g'risi ta ta uh, mani dunyoqarashimi mutlaqo o'zgartirib yuborgan ya'ni уже boshqacha odam bo'lib chiqqanman shuni aytsam bo'ladi qaysi ma'noda uh, yaxshilanish bo'lgan oldin ancha sodda naif fikrlagan bo'lganman ancha ko'z ochgan dunyoda nima bo'lyapti qanaqa vaziyat hmm. siyosat tanish bilishlar umuman hayotga nazarni o'zgartirgan menga qiziq joyi estr ustozlar kitoblar darslar qilganmi yo kontingent muhitmi manimcha ikkalovi ham chunki o'quv programmasi ham o'ziga yarasha baribir ancha zo'r ozbekistonda manimcha çak hech qaysi universitetda unaqa o'qitmasa kerak misol uchun birinchi kursga kirganimizdan boshlab critical thinking kritical thinkinglarni o'rgatishni boshlaganda hmm. boshqa joyda man hech eshitmaganman bolalarni wayoi o'zgartirishini ko'proq to'g'rog'i mana ma bu sanga bilim yodla keyin aytib ber mana bilim yodla keyin aytib ber deydi a u yerda odam hmm. keyinchalik o'sha universitetni bitirib chiqqandan keyin ham o'zi дальше самаi yaxshiroq qilishi uchun yordam beradigan skilllarni ko'nikmalarni o'rgatgan mana mm -hmm. narsa bo'lgan qanaqa qilib aynan uh, darsliklar orqali fanlar bor fanlar bor til yoq uh, fanni nomi na unaqa na emas u lekin fanni o'zi maqsadi shu uh -huh. creative thinking critical uh -huh. thinking biza birinchi yil kirganimizda kirgan steps deb nomlangan edi mm. uh, hozir esimda emas hozir ic bo'lib no ketgan ну maqsadi o'sha o'sha critical thinkingni rivojlantirish analtical thinkingni rivojlantirish korsworkar uh -huh. orqali ekzamlar orqali presentationla orqali mana shu narsalarni o'rgatgan yeah, endi men to'g'risi necha yildan beri o'zim vestmestra kirish men uchun armon bo'lib qolgan chunki kontrakt kirganman byudjet kira olmaganman bizni davrimiz juda qiyin edi byudjet kirish lekin baribir tan olish kerak mana hozir shu hozirgi kungacha solishtiradigan bo'lsak uni bitirgan kadrlarni ularni trayektoriyasi ужh ancha il bo'ldiku endi ikki ming ikki ming uchinci yilda ochilda ikki ming ikkidaikin ikki yanvardad yigirma yil bo'ldimi yigirma ikki yil bo'libdi mana juda zo'r haqiqatdan muhit haligacha u bilan menimcha raqobat qiladigan e bilan raqobat qiladigan universitet o'zbekistonda ochilmadi kontingent bo'yicha ham hamma narsa ochamiz nasib xudo xohlasa так в общем endi <laughs> <laughs> hop vestmester uh, mayli vestmesterdagi uh, biliming именно ieltsdagi performansga qanchalik yordam berdi o'qish uh, jarayoni mana shu fikrlashni o'zgartirgani rosa katta ta'sir o'tkazgan chunki уже man tushunganmanki что faqatgina ieltsga tayyorgarlikda bu lug'atni yodlash yo grammatikani yodlashni o'zi yetmaydi qaysidir dunyoqarash nuqtai nazardan odam javob bera oladigan bo'lishi kerak i man o'sha birinchi kurslig paytim ham biznesga ham iqtisodga qiziqardim unihamam tekstboklarni o'qib yurib уже ieltsda ham biznes perspektivadan ekonomik perspektivadan savollarga javob berishni boshlaganman ko'p savollarga mana shunaqa perspektivalardan javob topib misol uchun raytingni ham spiin ham javob berib ketaolmaymanda актуальный chiqadi haqiqata sen aytgan nuqtai nazardan qaralsa endi bitta joyi juda qiziq byudjet o'qigan shu bitirdinga shu yil o'tgan yili men bilaman masalan everestda juda jadal iнтенсивно faoliyat yuritadigan ustozlarimizdan ustozlarimizdansan har taraflama o'zingni nachangni ustida ham ishlaysan andi shogirdlaring naasi haqida gapirmasa ham bo'ladi qanaqa qilib uddaladilaringda masalan vestda baribir qiyinku qiyin byudjet bo'lib turib boyagi darslarni ball olish kerak hmm. balni olish qanaqa level bo'ldi diplom uh, diplom juda unoq zo'r bo'lmadi to'g'risini aytsam uh, second lower chunki uh uh, diplomda uchinchi to'rtinchi kurslarni baholari hisobga olinadi bir ikki hisobga olinmaydi bir vashe boshqa sertifikat u и man jadal birinchi hmm. ikkinchi kursda o'qigan edim oh uchinchi kursga kelib ish va o'qish o'rtasida tanlash kerak bo'lganda man ish tanlaganman oshang uchun ko'proq приоритет у е ishga berganim uchun uči, uchinchi to'rtinchi kurs unaqa zo'r o'qimaganman просто bitirib olish uchun o'qiganman to'g'risini aytsam lekin просто bitirish uchun unqib bo'lmaydi baribir vesti ну no, да да ну no, uh, oldingidan ancha oson bo'lganda ya'ni imtihonlarga man endi minimum yetmish plus olib chiqishim kerak first class qilishim mm. kerak deb tayyorlanmaganman qirq qol olsam o'tib ketsam bo'ldi deb tayyorgarlik ko'rganman chunki mm. bu yoqda uже o'quvchilarni natijasi birinchi o'ringa chiqib qolganda и ham shunaqa qilgan ekanman deyman chunki hozir mana ko'ryapman qanchadan qancha o'zim o'sha kursdoshlarim bitirib chiqyapti esa qiynalyapti ya'ni o'sha mana man ha birinchi ikkinchi kursda qiynalgan paytlarim ular hozir boshidan kechiryaptida ya'ni baribir har bitta ishga kirganda boshida oylik kam bo'ladikyu ikki million uch million to'rt milliondan boshlash kerak bo'ladi и ko'pchilik mana shu jarayonni o'zida sinib qolyapti ya'ni hamma уже universitetni bitirib ko'pchilik ham hayolda yurgan boraman bitiraman o'n besh millionlik yigirma millionlik oylikka kiraman сразу o' o'lib ketadi hayotim deb o'ylagan qarasa chushorani ham sanabdi mana shu narsa muammo ko'pchilikda bo'yapti у manda o'sha narsa o'tib ketgan demak pushaymon qilmaysanmi yo'qyo'q endi juda qiziq menimcha tomoshabinlarga ham qiziq men o'zimga ham qiziq joyi endi seni yoshligingdan bilaman o'sha boshlab o'qigansan men ozmi ko'pmi kuzatdimda seni o'sish jarayoningni ustoz sifatida shogird sifatida baribir ko'rdim baribir lekin tan olish kerak sen everestga kelganingda o'ha kerakli xarakteristikalar e, bilan o'sha o'zingni xarakteringdagi chertalar bilan va hokazo boshqa sifatlar bilan kelgansanda endi baribir masalan senikiday muvaffaqiyatga erishish uchun men o'ylayman oilaviy muhit juda muhim rol o'ynaydida masalan bizni o'zimizni oiladan ham bilaman dadam bilan onam bo'lmaganda скорее всег biz unchalik ham muvaffaqiyatga erisha olmasdikda o'sha oilaviy muhit qanaqa sizlarda dadang onang o'qishga bo'lgan attittyud va hokazo bizda juda saportiv to'g'risini aytsam ya'ni o'qi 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 deyishadi aynan nimani o'qishi qanaqa o'qishi umuman buyurishmaydi o'qisang bo'ldi o'zing u yog'ini bilib qilaverasan deyishadi faqatgina support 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 hech qanaqasiga qiynash yo'q hozirgacha ham shunga rosa shukur qilaman bir xillarda unaqa bo'lasan bunaqa bo'lasan deyishadi siqib qo'yishadi yo'llarni to'sib qo'yishadi qaysidir ma'noda у menga mana shu narsa yoqadi dadamam ishimda uh, nimadir qilaman desam kelib maslahat olaman desam o'zing bilasan o'zing bilasan o'zing hmm. bilasan o'zing bilib bilib ishingni qilaver deydilar uh, mana shu narsa ham shunaqa mana shu narsa juda katta rol o'ynagan deyman chunki ko'pchilik uh, ham o'zi xohlagan narsasini qilolmaydida bir xillarda ota ona uh, to'sib qo'yadi bir xillarda ota ona imkoniyat yaratib bermaydi mana shu ham shukur qilaman qara yoshligingda ota onangdan qo'rqqaningdan o'qiganmisan yo o'zing qiziqib o'qiganmisan uh, o'sha mana maktabda boshida qiziqish bo'lgan birinchi sinfimdan to'rtinchi sinfimgacha klassniy rуkовvoditelimiz rosa zo'r bo'lgan sinf rahbarimiz nadejda ivanovna rosa zo'r odamni kızı o'sha qiziqtirib o'qitganlar maktabda rosa qiziqardim o'zim ham o'sha sinfni oldi bolalaridan bo'lib faqat beshlarga o'qib iloji hm. boricha a'lochi bo'lishga и o'sha a sinfda o'qiganman endi bilmadim manimcha shunga ham sal qarasa kerak kompetitsion yaxshi bo'lgan hmm. ya'ni menga o'xshab o'sha kuchli o'qiydigan bolalar ko'p bo'lgan kompetitsion kuchli bo'lganligi uchun ham yaxshiroq harakat qilganman keyin kattaroq sinf bo'lganimizdan keyin endi o'sha tiyn huda chiqqanimizdan keyin sal erinishlar boshlangan no, ну o'shanda ham yaxshigina o'qib turardim chunki uydagilar aytardi yaxshi o'qi yaxshi o'qi yaxshi o'qi deb to'rt beshlar mm -hmm. olib yurardim maktabda uch bo'lgan paytlarim bo'lmasdi deyarli и yoshligimda asosan o'qish bilan o'tib ketgan ya'ni ko'pchilik o'ylab yurishi mumkin bezori bo'lib yuradi keyin hayot birdaniga o'zgarib ketib qoladi Uh, malades successful hmm. person bo'lib ketding deb o'ylaydi aslida unaqa emas hmm. ya'ni baribir o'qish ok orqali keladida chunki o'qimagan odam uncha muncha narsaga uh, qo'pol qilib aytganda aqli yetmay qolishi ham mumkin payti kelganda manimcha islombekov nodirbek so'rabdilar mm -hmm. ieltsga ham um, mana umuman o'qishda ok yoki ielts imtihonida uydagilardan kim ko'proq support bergan sizga и e, qanaqa esda qolarli vaziyatlar hmm, bo'lgan debdilar yeah. rosa qiziq savol bo'libdi manimcha shu hamma oyim hammadam adam o'sha f bo'lgan bo'lsa pulini to'lab hech qachon qochmaganlar bu narsadan oyim davay harakatingni qil duodamiz deb duo qilib turishgan bir esda qolarli deb alohida bir narsani aytolmasam kerak chunki har har safar support bo'lganda hech qachon to'xtab qolmagan misol uchun qayta qayta sakkiz yarim olib chiqayotganimda ham hozir davay to'xtatma harakatda to'qqiz olasan xudo xohlasa biza sanga ishonamiz deb ishonch sindirishmayapti yaxshi bo'lyapti shu narsa ham faqat orada aytishyapti shoshilma shoshilma yanada yaxshiroq tayyorgarlik ko'r shoshib qo'yma deb ну qolgan hammasi yaxshi bu yoqda sen karyera boyagi ishing haqida savollar ko'p ekanda aynan ustozlikka yo'l <laughs> <laughs> qanday <laughs> bo'lgan men endi bilaman seni perspektivang qiziq endi hammasi sizni darsingiz bilan boshlangan mm -hmm. to'g'risini aytsam ya'ni man maktab payti maktabdagi ustozlarni ko'rib hech qachon ustoz bo'lmayman deb yurgan paytlarim bo'lganda chunki ayniqsa o'ninchi o'n birinchi sinfda sal bezor bolalar yig'ilib qolganmiz chunki ko'p o'qiydiganlar litseyga ketgan и uh, ustozlar dars olmasdi mm -hmm. sodda qilib aytganda chunki bu yoqda bezorilak qarayman desa dars qolib ketardi o'qiyman deydiganlar qolib ketardi и man ularga qarab faqatgina achinardim ustozchilik rosa qiyin ish bunaqa bezori bolalarga o'tib umrini odam ziyon qilgandek bo'lib qoladi topan an'i o'sha narsa bo'lmagan hayolimda qanaqadir biznesmen yoki bilmadim finansist xullas soqqolli ish bo'lsa bo'ldi deydi sodda qilib aytganda ya'ni o'sha alohida bir narsaga qiziqish bo'lmagan nima bo'lishidan qat'iy nazar yaxshi pul olib kelsa yaxshi ishlasam o'sha oilamni yaxshi boqib bersam bo'ldi degan xayol bo'lgan и o'qituvchilikka uh, qiziqish sizni darsingizdan boshlangan sizni ko'rib уже boshqacha o'qituvchi sifatida ko'rish boshlaganman odamlarni ya'ni bunaqa o'qituvchilar ham bor ekan o'sha fanga rosa qiziqtirib zo'r ma'lumotlar berib dunyoqarashni kengaytirib odamlarga yordam beradigan narsa bo'lgan и bitta darsingizda bo'lib qolgan shunaqa moment mavzu tushuntirayotgan bo'lgansiz biz uni adashmasam ikkinchi marta o'tayotgan bo'lganmiz и o'sha payt Uh, gap tuzayotgan bo'lgansiz kichkinagina slayd error ketib qolgan o'sha narsani aytib qo'yganman da to'g'ri aytasan te deb o'chirib to'g'irlagansizda yana ozgina yozib bitta orqaga qaragansizda sandan zo'r it instraktor chiqadi qolganlar endi mavzuni tushunay deb o'tirganda san mani xatolarimni topib o'tiribsan deganingiz iskrani yoqqan o'sha hmm. paytda adashmasam foundation bo'lganmiz и hmm. keyin uh, rosa o'ylab yurganman mожет men ham techi boshlayrmikanman deb i keyin anavi ikkinchi faktor kelgan graduation bo'lganimizda o'zingiz encourage qilishni boshlagansiz o'sha o'shai propaganda bo'lgan ustozlar yarim yilda ikkita karobkada oila olib chiqib ketgan deganso'zlar bo'lgan keyinrgan ekan o'sha narsa ham bo'lgan tan olish kerak keyin keyin qiziqish boshlangan qanday ekan mana manga ishonch bor yaxshi ishga o'xshayapti bitta boshlab ko'riyg deganman и shu bilan boshlangan qiziqish ota onangni fikri qanday bo'lgan shu sohadan ketib uh, uh, boshida shokda uh, bo'lishgan ozgincha chunki u uh, uh, payt endi o'n sakkiz yosh uh, edim yoshsanku hali deyishgan endi de aytganman oyi ada ilmim mm -hmm. yetadi xudo xohlasa ielts yetti yarim uydagilar endi baribir -ba tushunmaydiyu yetti yarim nimaligini uh, bir yil o'tib tushunishgan oyimni bitta dugonalari uh, mani qizimni mazi baland deganda nechchi ekan desa yett yarim deganda mani o'g'limniki am yetti yarim deganda o'shanda balandligini tushunib yetishgan u paytgacha unaqa tasavvur bo'lmagan man uydagirga uchun faqat sakkiz olaman sakkiz olaman sakkiz olaman deb yurganman ularni ekspeta yetti yarim katta ball bo'lmaganda i keyin mana shu narsani tushuntirganimdan keyin yo'q yaxshi bos deyishgan и e, faqat sapport bo'lgan Me u uh, men eslayman markazga конкретно ustoz kerak qarayapman shogirdlarimdan kim bor masalan ustozlikka qobiliyati bor bo'lgan eplab ketadigan shuna qaradim sen turibsanda o'sha gruppalaringdan telefon qildim abdurahmonga abdurahmon shunday shunday ustoz bo'lsang nima deysan desam yo'q xurshid hozir ishlayapman degansan nima ish qilyapsan desam do'konda savdo qilyapman degansanda pa keyin ya sen ustozlik bu sharafli kasb yaxshi oylik olasan Uh, yo'q degansan men lafz qilganman xurshid aka bu yoqda ishlashga xafa bo'lmang degansanda o'shanda qoyil qolganmanda keyin vaqt soati bilan qanday qaytib kelib qo'ygansan o'sha payt mana bunaqa bo'laddi dekabrda yetti yarim olganmiz ikki ming o'n sakkiz man uydalar bilan maslahatlashganimda сразу ishga kirmoqchi bo'lganman o'sha payt дружбаda endi uchinchi etajlar olinib remontlar bo'lib ochilayotgan payt edi и o'sha payt srazi kiraman deganimda uydagilar aytib qolgan byudjetga kirishing nima bo'ladi grantga kirishing nima bo'ladi hozir o'qishing qolib ketadigan bo'lsa matematikaga ishga kirib ketsang deyishganda i o'shanda sizni oldingizga kelganman yanvarda xoshagi mana shunaqa ma shunaqa mana shuna uydaglar shunaqa deyapti grantga kirib oling keyin xudo xohlasa ishga kiraman deganman bo'ldi bo'ldi avgustgacha kelsang bo'ldi degan edingiz keyin siz aytgan narsa orada bir martlarda bo'lgan edi fevralni oxiri martlari edi adashmasam и hmm. o'sha payt shunaqa momentga bo'lib qolganki o'sha oldin yoshligimda o'sha magazinda ishlaganimda paynetda ham ishlagan edim o'sha akam rosa т qilardilar payt kelganda и o'zlarini ukalarimni soglilari bilan to'rt besh kunga ishga chiqib berishim shart bo'lganda to'g'rirog'i o'sha so'zimni olib qo'yganlar hmm. keyin поддержка bor deb o'sha payt siz bir ikkinchi kunimni telefon qilib qolgansizda shunaqa bo'lib qolgan keyin uyga borib uydagilar bilan gaplashsam adam yana o'sha javob aytganlar hozir ishga kirib ketsang grant nima bo'lib qoladi shuncha o'qiganing grantga kira kirolmasangchi keyin kontraktda qiynalib qolasanku deb bir og'iz aytib abituriyent bo'lgan edim da o'sha payt ну manimcha hammasi yaxshilikka bo'lgan baribir zulxumor so'rayaptilar abdurahmon aka agar ielts instruktor bo'lmaganingizda jamiyatga bundanda ko'proq yoki kamroq foydasi tekkan bo'larmidi nima deb o'ylaysiz menimcha to'g'risi kamroq teggan bo'lardi chunki boshqa kasbda ishlaganimda ham misol uchun ishonchim komil yaxshi qilardim u ishni lekin hozir mana ielts instruktorlik qilib o'sha ingliz tilidan dars berib ko'ryapman ko'p yoshlarga yordam beryapmizda baribir o'sha dunyoqarashini kengaytirish uchun chet elga ketish uchun kimgadir ishli bo'lib olish uchun kimgadir o'qishga kirib olish uchun bir xil odamlarni ko'ryapman вообще hayotimni tubdan o'zgartiri yuboyapmiz и manimcha bu narsa kattaroq foyda beryapti чем qanaqadir ofisni ishda o'tirib oddiy kundalik vazifalarni bajarib yurgandan ko'ra и boshqa kasbdi o'zimni hozir tasavvur qilishim ancha qiyin aytaylik o'sha ofisni ishlarda ayniqsa chunki hozir ular rosa zerikarli ko'rinadi manga o'sha tushundimki что tabiatan odam odam bo'lgan kasblar yaqinroq shu psixologiyada testlar bo'ladiku ko'pchilik baribir haligacha jamiyatimiz tushunib yetmayapti masalan o'qituvchilik asl asli teaching mana karer teacherlar deydi o'shanaqa o'qituvchilar aslida kim ekanligini biz haliy ham o'sha ustoz deganda o'qituvchi deganda shu maktabda chirib ketgan kitobni boygi ochib bolalarga diktovka qo'yib o'tiradigan odamni tasavvur qilamizda jamiyat sifatidada bu ya'ni qanaqa qilib shu odamlarga messej bersak bo'ladi masalan o'qituvchilara ham yaxshi kasb bolaga ilm berib ham masalan karyera qursang bo'ladi hayotingni qursang bo'ladi materialni mustaqil bo'lsang bo'ladi hamma narsaga erishsang bo'ladi degan narsa qanaqa messeje bersa bo'ladiedi manimcha bu davlatda o'zgarish bo'lishi kerak hozir mana o'quv markazlarida ko'p ishlayotgan ustozlarni yaxshi oyliklarini jamiyat ko'ryapti ya'ni mana o'quv markazida ishlab yurgan tanishlarni borlarni fikri o'zgaryapti lekin anavi davlatdagi maktablarda ishlayotganlarni hali ham fikri shunaqa pastroq manimcha o'shu davlatimizda butunlay struktura o'zgarib ketsa yaxshi bo'ladi teng bo'la oladimi maktab bilan o' markaz manimcha qiyin masala chunki byudjet masalasi borda baribir ya'ni bu yerda o'quv markazlarda ishlayotganlarda insentivlar ancha kattada davlatdagilarda uncha emas o'sha insentivga yarasha baribir ustoz mehnat qiladida aytaylik davlat maktabida ustoz besh million topsada o'quv markazida o'n besh million topsa конечно uch barobar ko'proq mehnat qilishga harakat qiladida ustoz ham yaxshiroq mehnat qilishga harakat qiladi kadrni baribir masalan kuchli kadr jalb qilish uchun ko'p pul kerak qiymati bor и hozir eshitdim davlat maktablarida reforma ketibdi ko'p davlat maktablariga kamida bitta chet ellik ingliz tilli ustoz olib kelishibdi уjе ketyapti mana shu narsa har xil eronliklar arabsto yechim bo'la oladimi nia desam qiyin masala o'zimizda kadr yetishtirgan baribir yaxshiroq chunki bilmadim nimaga lekin o'zimizani xalqni potensiali ingliz tiliga ancha yuqori chet eldigi xalqqa qaraganda misol uchun o'sha yaqinda malayziyaga borib keldikku bitta odam bilan gaplashib qoldida ingliz tilida gaplashyapmiz biza qatlaymiz topgincha desa bittada o'zbekistonlik dedida qayerdan bilasiz uni desa man o'zi yigirma besh yildan beri turar tur ishlayman dedi o'zbekistonliklarni mana shu aksenti shevasi ancha toza bo'ladi boshqa joylarnikiga qaraganda dedi и o'sha sababli ham farqlab olish rosa oson aksent jihatdan pronunciation jihatdan o'sha hindistonliklarni ham olib oladigan bo'lsakda ularni ham pronuns tushunish qiyin mana haqiqatdan malayziyani o'zida malayziyani o'zi mustamlaka bo'lgan bir yuz nechi bir yuz yetmish yilmi mustamlaka bo'lgan angliyadada mami undan ham ko'proqdir lekin o'shanaqa pochvada jamiyat shakllangan bo'lsa ham нормальный ingliz tilini biladigan odam men ko'rmadim yo'q yo'q unaqasi yo'q to'g'ris yo, yo, no juda no no qimmat no magazinlarga kirsang ham masalan o'sha şey, o'zini ular mangli ekan o'sha anglizhha gapirishyapti shunaqa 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 mana <laughs> <laughs> endi nimaga bizni odamlar shu malayziyadan kelgan o'qituvchini ko'klarga ko'taradida masalan yonimizdagi yaxshi ustozga ustoza chet ellik nomi borda shuna boshqa hech narsa emas bitta shunda sekin sekin jamiyat uyg'onadi bari baribir me tushunadi xudo xohlasa endi zo'r savol ketibdi uch nuqta tomonidan iltimos ismlarni yozib qo'yinglar hozir kim savol bergan bilmayapmiz abdurahmon aka kimni oldida dars o'taolmaydilar masalan hayajondan yoki qo'rquvdan bormi shunaqasi так shu paytgacha to'g'risi sezmaganman hammaga bir xil o'tganman siz kirsangiz manim shunaqa bo'lsa kerak yo да endi anavi bilmaman mendan sus bosadimi haliham jamroq kuchli emasu sizni oldingizda dars o'tishi g'alati bo'lib qoladida chunki sizn ustoz sifatida ko'rganmiz nу haqiqatdan men ham o'zim o'an ustozlarimni oldida men ham dars da, o't da, manimcha faqat sizlar chunki qolganlar bilan yaxshi chiqishib ketamiz yosh muammo emas gender muammo emas hech qanaqa muammo yo'q hamma bilan padxod topganmiz zo'r savol so beribdilar feruza savol so uzoq o'qib beraman uh -huh. birinchidan men ieltsni maksimum o'n yil shunaqa mashhur bo'ladi deb o'ylayman o'n yilgacha yetib bormasa kerak menimcha undan keyin trend boshqa narsaga shift qiladi deb o'ylayman ielts hozircha gullab turgan narsa qolaversa hozirgi kunda ingliz tili va ielsdan dars так e, dars o'tadiganlarni ham son sanoqsiz ko'payib ketyapti bozor ham yaqin uch to'rt yildan keyin juda yam o'zgarib ketsa kerak deb o'ylayman westmisterda o'qigan ekansiz uni o'rniga o'sha o'qigan sohangizni olib ketsangiz bo'lmasmidi chet elga ketib undan ko'proq natijalarga erishgan bo'lmasmidingiz sal pal bo'lsa ham afsuslanish o'tadimi ichingizdan deyaptilar to'g'risi yo'q manimcha savol afsuslanish haqida baribir и afsuslanish bo'lmaydi nimaga desa oilamni oldidaman vaziyatim yaxshi o'zi chet elga ko'pchilik kim ketadi bu yerda oson hayotni topolmganlar ketadi ya'ni hamma o'ylaydi shu bittada kirish kerak ishga o'n millionlik oylik mazza qilib yashash kerak o'sha chet so, eldagi o'sha televizorda ko'rsatilgan ularga ingliz til amerikaniki o'sha dream life deydiyu american dream degan life oson hayot qidiradiabdurahmon so, qara mana hozir toshkent sharoitida masalan erkak kishi ayoli и bolasi bo'lsa o'n million ham pul yetmaydida yo'q yoshlarni nazarda tutyapmanda yoshlar o'n million topsam mazza qilib yashayman deb o'ylaydi hech kim o'ylamasdanda и o'sha narsani ham ko'rmaydida hamma aytadi chet elda zo'r hayot chet elda zo'r hayot deydi ko'pchilik o'shaning uchun ketadi endi manda o'sha o'n sakkiz yoshimdan beri ishlashni boshlagan bo'lsam yaxshi karyera qurib qo'yganman deb o'ylayman и oilam davrida bo'lganing uchun manda hech unaqa afsus bo'lmagan i anai muvaffaqiyatga keladigan bo'lsak to'g'ri o'zim uchun nimadir qilishim mumkin bo'lgan bo'lardi chet elda lekin chet elda borib o'sha besh yil muddat yoki o'n yil muddat sarflab u yerda nimadir boshlaolmasdim baribir chunki oxir oqibat baribir o'zbekistonga qaytib ketish kerak bo'lardi и man o'ylayman chet elga borib nimadir qurish boshlashdan oldin uzoq muddatda o'ylashni boshlash kerak ya'ni baribir chet elga borganda ham odam o'sha besh yil o'n yilda qiynaladi uh, to'g'ri u qiynalish moliyaviy bo'lmaydi emotsional bo'ladi lekin man o'ylashim bo'yicha o'sha qiynalishni undan ko'ra buyeda ozgina moliyaviy qiynalish bo'lib hmm. lekin o'sha oila tomonidan o'rtoqlar tomonidan har doim support bo'lib поддержка bo'lib buyerda nimadirni boshlab olgan yaxshi chunki mana man ko'p odamlarni bilaman aytaylik o'sha bozorda hamda uh, besh yil yaxshilab ishlaydi bozorni полный o'rganib oladi pulini ham yig'adi o'sha besh yil ichida и besh yildan keyin o'zi dilerстvani boshlaydi rosa zo'r pul qiladigan odamlar yani ham bor shunaqa ya'ni odam aslida o'zi o'sha aqlini ishlatsa o'zbekistonda ham ko'p pul topsa bo'ladi uni muammosi yo'q просто ko'pchilik o'sha xom xayol bilan sodda gaplarga uchadi lekin o'sha chuqur butun hayotini o'ylab qaraydigan bo'lsa o'sha chet elda besh yil sakkiz yil ketkazgan vaqti bir narsani qurmasdan faqatgina pul topib olib kelaman deb Uh, bu yoqda ketqazgani yaxshiroq bo'ladi manimcha bu yoqda mana odam savol berayotgan odam xafa bo'lmasin endi mislidida ekanligi понятнода mana vesmisterda o'qigan ekansiz xo'p maqt vesmisterda o'qigan bo'lsa vestmisterni bitirdi ekan deb hamma quchoq ochib o'tiribdi shunaqa shunaqa -ba narsa yo'q adashmanglar keyingi qismi uni o'rniga o'sha o'qigan sohangizni olib ketsangizchi так nima bu soha undan pastroqmi odam unaqa fikrlashi kerak emas <coughs> qaysi <coughs> sohada yaxshiroq uni qo'lidan kelyapti ko'proq narsa ya'ni jamiyatga ko'proq foyda keltirish ko'proq pul topish qaysi sohada qo'llan o'shani olib ketish kerak masalan men o'zim ham iqtisod sohasini bitirganman lekin bu kasbga mehr qo'yganman qo'limdan kelgani uchun keyingi qismi chet elga ketib undan ko'proq narsalarga erishsangiz bo'lmasmidi ha demak bu odam faqat chet elga ketib ko'proq narsaga erishish mumkin deb hisoblaydi shunaqa aslida unday emas mana men o'zim ham amerikada o'qiganman ispaniyada o'qiganman unaqa emas o'sha amerikada o'qib yurgan paytimda de... amerikada qolib ketganlar hoz bor edi men qaytib kelganman taqdir taqozosi bilan ota onamga rahmat aytaman bu narsa uchun uydagilar qat'iy turib olishgan qaytasan короче deganda endi hozir solishtiryapman masalan o'sha qolgan bolalar vashe bankrot bo'lib o'zbekistonga yalangoyoq bo'lib qaytib kelganlar ham bor naryoqda yaxshi yashayotgan bo'lsa ham uyi morgich polniй qarz to'laydi o'ttiz yil qirq yilga qilingan moshinasi morgich uh, boyagi bitta farzandi roddomda tug'ilgani uchun besh ming olti ming dollar sug'urtadan tashqari pul to'lagan masalan joyi kelsa ya'ni bilmadim endi yani. mojet qanaqadir chetdan qaraganda chiroyli ko'rinishi mumkin lekin uni stressida biz o'zbeklar yasha olmaymiz unaqa stress baxtli yasha yashayolmaymiz zombi bo'lib boyagi taqdirga tan berib qolishimiz mumkin lekin juda ham baxtli yasha olmaymizda ya'ni aytmoqchi bo'lganim mana hozircha bu chet elga ketma degan пропaganda ketayotgan bo'lishi mumkin shunaqa ko'rinayotgan bo'lishi mumkin borish kerak gap unda emas borish kerak o'qish kerak tajriba orttirish kerak lekin karerani nari yoqda qurish nari yoqda ish qilish degan narsa hech kim sizlar kutib o'tirgan yo'q hech kim ishonaveringlar mana malayziyada ham o'zbeklar borayotgan ahvolni mana ko'rib keldik sen bilan masalan ya'ni bu buyoqda qilish kerak hammaga foydaku har taraflama endi hammani perspektivasi har xil mожет adashayotgan bo'lishimiz ham mumkindi manimcha manda ozgina o'sha patriotizm degan narsa ham bor juda ko'p bo'lmasa ham ya'ni baribir misol uchun davlatimiz shuncha yil tekin ta'lim berdi hamma davlatda ham bu narsa yo'q и butun umrini misol uchun o'sha chet elda ularni rivojlanishiga hissa qo'shgandan ko'ra o'zimizda hissa qo'shishni boshlagan yaxshiroqda chunki baribir odamlar o'sha qiyinchiliklardan o'tadi yigirma uch yigirma ikki yoshdan boshlab universitetni bitirgandan keyin yaxshi bir sohada yaxshi karyera qilib olguncha bir yigirma sakkiz yigirma to'qqiz o'ttiz yoshga chiqquncha qiynaladi hamma yoqda и manimcha o'sha narsani o'zbekistonda qilib boshlayvergan yaxshiroq chunki long term baribir shu yerda bo'ladida endi mana mana shunaqa savol beradigan odamlarga aytish kerak you will never understand me unless you see kinodan olingan gapda lekin мощный gap bor gap bor gap mayli так дальше davom etamiz tak yana o'quvchi bo'lib qolganingizda everest teamdagi qaysi ustoz guruhida o'qirdingiz va nega siz bomba savol bo'libdi men o'zimdamin qaytadanmi manimcha ha mendan boshqa birorta to'g'risi boshqalar qanaqa dars berishini bilmayman siz bo'lmasangiz o'zimday zo'r javob bo'ldi chetda turib qaradin да да yo'q chunki to'g'risi boshqalar qanaqa dars berishini bilmayman ну man o'zim bilaman o'zim iloji boricha o'quvchilarga faqatgina o'sha ingliz tilida dars berishdan emas balki bolalarni oha hayotga qarashini o'zgartirishga harakat qilaman ya'ni ular kelib просто ingliz tilini o'rganib ketish kerak emas ular odam sifatida shakllanish kerak o'zgarish kerak ya'ni mana xalqimizda ko'pchilikda bor erinchoqlik o'zi xalqda emas o'zi odamzotida bor и o'sha narsani man iloji boricha yo'qotishga harakat qilaman o'quvchilarimda ya'ni дици qurib и bu narsa o'ylayman faqatgina o'sha ielts olib olgandan keyin emas keyinchalik hayotida ham yordam beradi chunki o'sha ielts o'qishda bir yarim yil vaqt sarflaydigan bo'lsa o'sha muddat davomida ular birinchidan ingliz tilini o'rganib ketadi ikkinchidan ko'nikmalar hosil qilib ketadi keyinchalik o'sha hayotida yana qanaqadir o'zgartirish qilmoqchi bo'lsa ya'ni mana shu jihatlama o'zimga yama yoqqan bo'lgan bo'lardim <laughs> o'zimga ustoz bitirgan o'quvchilaringizni siz qanday sifatlar bilan eslashadi bitirgan o'quvchilaringiz va siz qanday eslashlarini xohlardingiz to'g'risi e, e, man bitirib ketgan o'quvchilarimdan ko'p narsa kutmayman ya'ni o'zlari o'sha hayotlarini erishmoqchi bo'lgan nuqtalarda cho'qqilarga erishib olgan bo'lsa bo'ldi lekin ba'zilar yozib turadi aktiv aloqada mana shu toshkentda qolganlari ketganlari ketgan o'zini ishi bilan tashvishi bilan yuribdi uni tushunaman no, ну o'ylashim bo'yicha ko'pchilik esa minnatdor hammasi o'sha aytaylik hammasi yetti plus olib ketgan bo'lmasa ham besh yarim olib ketganlar ham bor rosa ko'p yozib turadi yaxshimisiz aka charchab qolyapsizmi xizmatda bormi bir xillarni to'yga chaqirib turadi xursand bo'laman boramiz xizmatdamiz и mana shu narsani o'zi ham mani xursand qiladi ya'ni hmm. hammaga qo'ldan kelgancha yordam beryapmiz и bu narsani o'quvchilar qadrlashi и manga bundan ortiq narsa kerak emas ya'ni o'sha o'quvchi qadrlashi eng katta narsa manimcha mana bunday narsa berilibdi savol biz hammamiz karyeramizni ielts ustiga quryapmizda <coughs> ielts kelajagi qanday deb hisoblaysiz to'g'risi endi uni bilmadim uni manimcha siz yaxshiroq bilasiz lekin hozirgi trend bo'yicha faqat rivojlanish chunki birinchidan shu prezident qarori hamma hammayoga ielts kerak bo'lib qoldi ikkinchidan ielts o'zi juda zo'r test bilmayman nimaga odamlar sha o'n yildan keyin u sinib ketadi deyishadi chunki yosh avlod borki ular har doim ingliz tilini o'rganishi kerak ularga har doim its kerak bo'ladi даже o'sha aytaylik maktablar rivojlanib ketib general english yaxshi bo'lsa ham maktablar baribir unaqa zo'r ieltsga tayyorlab berolmaydi hali и aytaylik o'sha o'n yil bo'lsa ham o'n yil ichida juda ko'p narsa bo'lib ketishi mumkin lekin baribir ielts o'z o'rnida qoladi manimcha endi xususiy maktablardan ham kelib bizda o'qishyaptiku shuni aytamande yo' endi mana masalan mana bunday teriya bor mana o'zing ko'rib turibsan o'n ikki yashar qiz yetti oldi iltsdan o'n uch yashar o'n to'rt yashar sakkiz olishi oddiy holat bo'lib qoldi endi bular outlierda ya'ni statistika jihatdan odamlar sal noto'g'ri fikrlaydi yaqinda o'sha bitta kitob o'qiyotgandim thinking fast and slow degan rosa zo'r narsani tushuntirib bergan odamlarga statistika bo'yicha bitta ma'lumotni bergan ges qilgan desa juda ko'p odamlar почти hamma xato qiladi nimaga desa o'sha bais bor bizada bitta holatda ikkita holatda ko'ra olamizda o'shalarga asoslanib statistika prediction beramiz lekin bu narsa rosa noto'g'ri и o'ylashim bo'yicha mana siz aytayotgan misollar ham shunga bog'liqda ya'ni unaqa bolalar chiqadi to'g'ri lekin ular juda kamda juda kam deganda qanday misol uchun o'n mingtadan bitta chiqadida ularga qarab manimcha trend hur bo'lmaydida oldin bo'lmaganda oldin bo'lmagan masalan men ikki ming beshinchi yilda yetti olganimda sensatsiya bo'lganda hayron qolgan esl borganda siz ikkinchi odam bo'ldingiz deganda masalan lekin mana hozir уже chiqyapti masalan sekin sekin soni ko'payib boryapti ya'ni mana bunaqa teoa bor borib borib odamlar o'zi и такk boyai shu darajada ingliz tiliga ekspoz bo'ladi kun davomida kundalik tarzda ko'rayotgan kinosida eshitayotgan там nilaan ashulasida yoki podkastida yoki kitobida shu darajada ekspozz bo'ladi tabiiy tarzda ingliz tilini yaxshi biladigan bo'lib qoladi social media tufayli yoki internet tufayli hmm, hmm, hmm. manimchalekim hmm. yo'q bu juda qiyin narsa chunki mana oddiy rus tilini ham olib shuncha yil sssr qismi bo'lib yashadiu rus tilini biladigan aholini qaraydigan bo'lsak o'n foizini ham tashkil qilmaydida hmm. ingliz tili unaqa bo'lib ketishi undan ham qiyin chunki ingliz tilini o'rganayotganlar hozir besh foizni ham tashkil qilmaydida o'zbekiston aholisinin oladigan bo'lsak o'shaning uchun manimcha juda qiyin masala hmm. an juda kamchilik bo'lib ketishi mumkin bunaqa i u ham avlodlar aro bo'ladi bu narsa bitta avlodde bo'lmaydida misol uchun aytaylik hozirgi o'sha ielts o'qiyotganlar ielts o'yotgan yoshlar o'zini farzandiga o'rgatishi mumkin bu ham lekin kamida yigirma yil deganda hmm. ingliz tilini 'shi shakllanib ketishi yeah. no, qiyin trend qiyin kelajakdagi uh, planlaringiz qanaqa karyerangiz haqida nima deya olasiz deyaptilar everest inshaalloh xudo xohlasa nima yo'q mana masalan menga har doim qiziqda xudo xohlasa sen number one target hozir ovrol nine harakat qilyapsan ovarol nindan keyin yoki bir masalan biz universitet ochmoqchimiz xudo xohlasa maktab qilmoqchimiz o'sha joylarda o'zing tasavvur qilasanmi universitetda manimcha ha sababi men o'zim qanday reja qilyapman tajribali kuchli ustozlarimizga daromadini eng cho'qqisi emas u lekin o'sha o'rtachasidan yuqoriroq oylikni berib shu universitetda nima qilishni tasavvur qilyapmanda man shunga harakat qilaman hozir to'qqiz o o'zim ham o'ylab turdim chunki websterga kirishi o'sha tesl yo'nalishini o'qib chiqishi rosa foydali deb eshitdim yoki uni yoki dseltani qilishi endi celta hozir ancha yaxshi ko'rinyapti chunki uni narxi bir to'rt barobar arzon ekan shunday agar расписание bo'yicha to'g'ri kelsa selta o'qib manimcha tesltecher bo'lib ketsak bo'ladi zo' endi u чисто boyi tajriba orttirish uchun yangi perspektiva ko'rish uchun так keyingi savol assalomu alaykum question in english is it possible to get an ielts score above seven without practice Traveling abroad for a while or something like that, do you think such things would help? Definitely, because IELTS is all about English. Uh, and I've seen a couple of students who've come from outside uh, with already seven, and they've mentioned how they didn't practice Cambridge almost at all. Uh, recently, a student called Muhammad Ali came. He got seven in his first try. And when I asked which books from Hammersh he tried, he mentioned that he didn't do any of them. Mm -hmm. So he just got that seven, even without traveling and living overseas. It was, it was just uh, uh, the exposition of his uh, English language. Mm -hmm so he's been r uh, reading articles he's been listening to podcasts he's been kind of living in english environment but he wasn't doing any practice it's just that his level of english was really good and i think a very good example could be another niner mm -hmm. uh, if i'm not mistaken his name is Aybek Abdurrahmanov. he is begzat rahmed's close friend they mm -hmm. uh, mentioned how in his first try he got 8.5 I don't know whether he practiced Cambridge or anything, but mostly it was due to his English level, I believe. I think he lived or worked. Yes, right? yes, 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 yes. Yeah, but it but it's not about the practice. Maybe he practiced a couple of times to see the format of the uh, IELTS exam, but I don't really think that it was all due to practice of Cambridge books. But to get quick results, you really need to do Cambridge mm -hmm. if you really want to get quick results, because. um, exposition to english language is kind of slow outside practice mm -hmm. but when you practice the material that is going to be in the exam and you can just get out of the patterns and it's going to be much easier for you to get to a higher school in a shorter period of time uh, keyingi savol o'qitgan o'quvchilaringiz <laughs> ichida xarakteri dunyoqarashi yoki darsga yondashishi o'zizga o'xshagan o'quvchingiz bormi deb so'rayaptilar <laughs> Bar. manimcha unaqalar ko' man o'ylashim bo'yicha har bitta ustozga o'ziga o'xshagan o'quvchilar kelib qoladi chunki agar o'qituvchi va o'quvchi o'rtasida qanaqadir vaybing bo'lmasa ular bir birini tushunishi juda qiyin bo'ladi o'zimizda ham praktikada bo'lgan bir xil o'quvchilar kelgan xarakter chiqishmagan ketgan и bu narsa manimcha hamma ustozda bo'ladi и mani o'ylashim bo'yicha o'sha o'quvchilarni bir sakson to'qson foizi o'zimga o'xshagan xarakterda bo'lsa kerak и o'sha bir xilroq bo'lsa kerak ular kelib senga o'xshab qoladi menimcha menda shunday bo'lardi masalan unisi ham bo'lishi mumkin endi endi u yoshlarga bog'liqda agar maktab bolalari bo'lsa ko'pincha manimcha shunaqa bo'ladi chunki ular hali o'zini mustaqil fikriga ega bo'lmaydi atrofdagilardan o'sha qilishga moyil bo'ladi lekin yoshi kattalar уже abituriyentlar abituriyent emas talabalar oi o'zini dunyoqarashi bor bo'lganlar kelib sizga o'xshaganlari bo'ladida eng baland ball olgan o'quvchingiz kim va natijasi nechi bo'lgan hop uchta o'quvchim sakkiz olishgan sevara baxtiyorova sultonmurod va akbar uchchaloulgiida sakkiz o'quvchilaringizga ingliz tilidan boshqa nimalarni o'rgata olganman deb o'ylaysiz manimcha shu hayotlar haqida ozgina o'ylash o'sha kelajak long term chunki man har doimducion boshida so'ray olaman sanga o'zi ielts nimaga kerak deb Uh, sababni ustiga yana sabab qurishlarini xohlayman ya'ni ielts prosta mana yetti olib oldim bo'ldi manga yetti kerak degan narsa bo'lishi kerak emas chunki o'zimda ham shunaqa bo'lgan man o'sha ielts uh -huh. o'qib yurgan paytim uh, manga sakkiz kerak degan narsa o'sha vesmistr byudjet uchun kerak bo'lgan sabab bo'lgan и e o'sha narsa mani drave qilgan uh -huh. и ko'pchilik o'quvchilar mana shu narsani man boshida so'rab olaman i e uh -huh. iloji boricha tezroq o'zilarga maqsad qo'yinglar deyman i e bundan tashqari manimcha o'sha lifestaylardagi o'zgarish Hmm. hali aytganimdek ko'pchilik baribir o'sha erinchoq bo'lib keladi boshida hmm. o'qishga umuman tayyor emas и ularni boshida o'zgartirishga harakat qilaman ya'ni eng birinchi oyda guruhda shunaqangi muhit shakllantirib olamanki o'qi harakat qil bu narsa mandan ko'ra ko'proq sanga kerak san o'qimasang o'zing hmm. cho'kib ketasan degan narsa и bu narsani kurs davomida ushlab boramiz lekin o'sha boshida kelib bolalar o'zgarish boshlaydi o'sha narsa manga eng ko'p yoqadi уже mana bezori bo'lib yurgan bolalar ham ota onasi mana mani o'g'lim yo qizim shunaqa sustroq o'qimaydi ingliz tilini deb keladi ularni ham o'sha formatga tushirishga harakat qilamiz ya'ni mehnatkashroq qilamiz ancha manimcha eng yoqqan narsa shu qara ustoz masalan ielts instruktor dars o'tyapsiz beradigan ma'lumot juda ko'pda baribir darsda ielsdan tashqari bolalarga hayotiy ko'nikmalarni o'rgatish qanchalik muhim vaqt isrofi emasmi bu endi man o'zi unaqa narsalarni ko'p qilmayman juda kamdan kam holatda bolalar o'zi qiziqib qolsa nimadirdan savol so'rab qoladigan bo'lsa o'zi tushuntirib beraman lekin o'zi iloji boricha faqatgina dars bo'yicha gaplashaman ну bir o'sha bolalar o'zi qiziqishidan kelib chiqib so'rab qolgan payti javob beraman bo'ldi vaqt isrofimi yo'qmi manimcha yo'q agar слишком ko'p bo'lib ketsa aytaylik yarim soatlab vaqti darsdan oladigan bo'lsa unda не то ну besh minut odam o'zini hayotidan kelib chiqib mana mana shu narsalarni qilsang mana shunaqa yaxshi natijalarga erishasan deb rol model bo'lib bersa yaxshi bahodirjon so'rayaptilar abdurahmon aka mediada juda jiddiy qattiqqo'l bo'lib ko'rinadilar aslida ham shundaymi xarakteringiz dars atmosferasiga qanchalik ta'sir qiladi manimcha shunaqa emas nimaga unaqa ko'rinib qolganligini bilmayman o'zim kommentlarni o'qiganda shu kommentga bitta o'quvchim yozibdi yo'q aslida unaqa emas deb smayliklar bilan i e manimcha jam unaqa jiddiy emasman endi qattiqqo'llik bor har bitta ustozda bo'lishi kerak payti kelganda qattiqlik qilamiz lekin darsda iloji boricha дружный atmosfera qilib hazillar bilan hazilo muz qilib o'tishga harakat qilamiz uh, lekin tan olish kerak man o'ylayman baribir jiddiylik uh, bo'lishi kerak ustozda bo'ladi darsda baribir kamola so'rayaptilar ieltsga tayyorlangan insonlar <laughs> ma'nan boy va nisbatan serqirra bo'lisharekan bu statementga qanchalik qo'shilasiz va o'zigiz qanday hayotga tadbiq qilib qilsa bo'ladigan tajriba olgansiz ielts tayyorgarligidan shekilli a manimcha yuz foiz qo'shilsam bo'ladi chunki o'sha kuni mana malayziyaga ketayotganimizda ham man o'tirdim dilmurod akam o'tirdilar и islom brat o'tirdilar и islom ham aytyaptilar mana уже ieltsdagi o'sha everestdagi odamlarni ko'ryapman ularni suhbatini olyapman umuman boshqacha suhbat detdilar everestdan tashqariga chiqib odamlar bilan suhbatlashyapman hali ancha sodda fikrlashdyaptida ya'ni уже fikrlashda o'zgarishlar juda katta i buni katta sababi manimcha prosta o'sha iesda o'rgatilgan materiallarni o'zi ham dunyoqarashni baribir rivojlantirishni talab qiladiku o'sha tilni o'rganish o'sha fikrlarni yetkazib berish и o'ylayman u yog'iga mana shu narsa juda katta faktor bo'ladi oldin sezardim o'sha o'zbekcha maktabda ruscha maktabda o'qigan bolalarni o'rtasidagi farqini hozir <laughs> уже xuddi shu narsa ielts boryu <laughs> ayilsi yo'q odamlarda ham seziladi ya'ni itdan tashqariga chiqib odamlar bilan <laughs> gaplashsam haligacha juda sodda juda oddiy ko'p narsa haqida o'ylamaydi kelajak haqida o'ylamaydi ya'ni fikrlashlar umuman boshqacha bo'lib ketib qolyapti qaysidir ma'noda ieam faktorbo'lib ketdi orada mebilar chiqib ketdiyu keliningizni risingi nechi sakkiz yarimi yaxshi yaxshi bizaga ma'qul yaxshi bo'ldi speking to'qqiz ming so'rayapti prikolda chiqib ketdi ну manimcha bor narsa chunki baribir o'sha dunyoqarashga juda katta ta'sir o'tkazyapti bu narsa уже odamlar o'sha farq qilishni boshlayapti уже ielts bor odam ielts yo'q o'rtoqlar bilan tushunmovchiliklarga ko'p kelib qolyaptida shunday shunday да katta fikrlarni o'stirbboradi ielts nima beradi chunki masalan oddiy speaking part savolga javob qo'ling yoningda turibdi nima deb javob beraman bu savolga deb o'ylaysanda tushunaqa izlanasan keyin topasan so'raysan bilganlardan endi eng pozitiv dars qilish bo'yicha kapalakcha yurakcha savol beryaptilar eng pozitiv dars qilish bo'yicha esingizda qolgan o'quvchilaringiz bormi deyaptilar ham pozitiv ham dars qilish bo'yichami eng pozitiv yoki dars qilish bo'yicha esinizda qolgan o'quvchingiz bormi deyaptilar ha dars qilish bo'yicha to'g'risi bor unaqalar ko'p asosan doktorlar hmm. do'ktorlar ko'z tegmasin ancha mehnatkash xalq ko'pchiliksi o'sha прям zo'r professional bo'laman deganlar chunki ular o'sha ieltsga kelishdan oldin odam sifatida shakllanib bo'lgan bo'ladida hmm. ularga mana mana shuncha narsani o'qiysan desa ular cчетки qilib o'rganib qilib o'qib keladi ular zo'r pozitivlarda ham bor o'qishni amra mahol qilib besh yarim ketgan bo'lsa ham o'zi lekin o'sha ustoz hammasi yaxshi bo'ladi zo'r bo'ladi qilyapman o'qiyapman deb yurganlar ham mm. bor uh, unaqalar ham kam emas hozir <shocked> uh, hamma chet elda o'qishni afzal ko'radi siz bunga qanday fikrdasiz endi yaxshi baribir lekin o'sha long term o'ylash kerakda kim bo'lmoqchi agar o'zbekistonda востребованный kasb bo'lib chet elda o'qib ketsa juda zo'r lekin hamma sohada ham bunaqa rivojlanish yo'q misol uchun data scientist chet elda yaxshiroq ish topa oladi o'zbekistonga qaraganda mani o'ylashim <laughs> bo'yicha и <laughs> e, unaqa kasblarni to'g'ri chet elda o'qib chet elda qolib ketgan yaxshi lekin tan olish kerak o amakim borlar dodamni ukalari ular bilan o'tgan yili adashmasam hayda bir o'tirib gaplashgan edik aytuvdilar ular o'zlari professorlar yo akademiklar professorlar xullas juda martabali insonlar и ular o'zlari aytayotgandilar bizaga mana bu yoqda doktoranturada ishlarini tekshiradigan bo'lsak bir kuni turkiyadan keldi magistraturani ishi magistraturani bitirayotgan odamni diplom ishi uh, uni o'qidik bizani diplom o'sha doktoranturani bitirayotganlardan ham yaxshiroq yozgan u odam deyaptilar ya'ni chet elda baribir ilm ancha kuchli chet hmm. elda baribir o'qishni afzal deb bilaman agar finans qo'yib bersa lekin baribir o'sha sohaga qarash kerak i o'zbekistonga qaytish haqida o'ylash kerak baribir а bu yerda o'qish haqida gap ketyapti ishlab karyera qurish lekin o'qish baribir chet elda hmm. на голову выше deydiku chunki hmm. mana uh, hali aytdik vesmister o'zbekistonda ancha yuqori darajada o'sha birinchilarni orada bo'ladigan bo'lsa chet elda u ancha past darajadada hmm. ya'ni solishtiradigan bo'lsak chet el baribir ancha ilm jihatdan oldinda ielsga kirib kelishingizgacha bo'lgan davrni hayotingizni bir tasvirlab bering qanday odam edingiz deyapti manimcha u payt gik bo'lganman asosan o'sha o'qish maktab o'qish maktab a unaqa well rounded odam bo'lmaganman hozir o'sha o'tmishga qarasam juda sodda bo'lganman o'zim ham ko'p narsani tushunmay ko'p narsani bilmay ko'p narsani o'ynamay i ko'zingni ochib qo'ydim shunaqa desa ham bo'ladi qaysi ma'noda ancha boshqacha fikrlashni boshladim o'sha kelajakni chuqurroq o'ylab mana o'sha ingliz tilini boshlaganimda ham o'sha majburan boshlagan bo'lsam uydagilar bor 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 degan bo'lsa hozir nimadir o'rganish o'zimga kerakligini tushunganman и o'zimni ustimda har doim ishlashni davom ettiryapmanda misol uchun o'sha kitob o'qishni boshlaganim maktabda qiziqmas edim o'zim mustaqil kitob o'qish haqida berlinda ham maktabdagi programmalarni o'qiganman o'zim o'qimaganman hozir o'zimni o'sha shaxs sifatida shakllantirish uchun ko'proq ko'proq kitob o'qishni afzal ko'ryapman ya'ni bu narsa ham o'sha fikrlashni o'zgartirish ielts orqali kelgan oldin rosa sodda bola bo'lganman д ielts instruktor bo'lmaganinizda qaysi kasbdan ketgan bo'lardingiz buni bilmadim to'g'risi lekin manimcha odamlar bilan qanaqadir bog'liqroq ish bo'lsa kerak chunki mm -hmm. ofisshi manga уже yoqmas ekan to'liq hech qachon ishlab ko'rmaganman ну o'sha atmosferani tasavvur man, qilsam manga yoqmaydi mm -hmm. o'tirib hozir sen ielts instruktor bo'lib ishlab ko'rganing uchun shunday tuyulayotgan yo'q yeah, mana orada bir ıı, ielts bitirganimizdan keyin itini boshlab ko'rmoqchi bo'lganmanda asadbek o'rtog'im bor bahodirov hmm. taniysiz rosa zo'r hozir уже projekt menejer bo'lib уже bir yildan oshiq chet elda ishlab yashab keldi londonda o'sha o'rtog'im inkori qilganman d u hozir projekt menejer даже boshida o'zi mana shu yerda boshladida и manga o'sha payt aytguvdi tekin yo'llarini o'rgatgan daw school yanaqadir veb saytlar bor edi o'sha html css ssslarni o'rgatadigandek bir kun o'tirganman mundoq ochganman da schooi harakat qilganman manga emas deganman bir soat o'tirib manga emas deganman o'tirib raz bilingan да sraz bir soat ham bo'lmaganda manga emas ekan bunaqa ish deganman man unda motivatsiya ko'rmaganman to'g'ri o'sha payt ham hamma aytardi kelajak aytda t ko'p pul va hokazo harakat qilsang zo'r bo'ladi kelajaging deb н manga o'sha narsa yuqmagan birinchi kun dars o'tganing esingdami ha mazza qilganman o'shanda oже his qilganman что teaching maniki bo'lsa kerak deb sen o'zi mana bunaqa odamsanda gapirishni yaxshi ko'rasan hmm. ya'ni qaysi endi laqillash emasu masalan tahlil qilib fikrlaringni de, artikulatshu odamlar artikulay qilishni yaxshi ko'radi ya'ni nutq nutq qilishni yaxshi ko'radi o'sha joyi menimcha senga yoqqan manimcha даo'gmi o'zimni o'sha dunyo qarashim boshqalar bilan bo'lishib fikrlarimni ulashishim men o'zimda ham shunday bo'lganda dars o'tyapman qarasam hamma meni eshityapti işte <laughs> zo'r muhitda u mazza qiladigan muhit hmm, hamma hmm, seni jon qulog'i bilan eshityapman haligaca shunan mazza qilama o'sha joy hozirgacha odam qumsaydi masalan haligacha guruh ochamanku o'sha narsa asosan bolalarga <laughs> <No, laughs> no. shu hamma meni eshitsa там mazza qilsamda maqsad shuda xullas zo'r bahodirjon savol beryaptilar ustoz siz bir qarashda introvert bo'lib ko'rinasiz aslida qanday keyin introvertlar ham yaxshi ustoz bo'la oladimi sizningcha hmm. yaqinda o'sha malayziyaga borganda dilmurod akam bilan bitta xonada yotdik o'sha payt ozgina o'sha guringlashishlar bo'ldi gaplashib qoldik и o'sha xarakterimiz ros o'xshashligini o'sha bir birimizga tan oldik и o'sha payt man ham aytdim bir xil paytlar mana shunaqa bir o'zim bo'lgim kelib ketadi odamlardan yiroqda shu o'zimni hayollarim bilan yursam ular ham aytdilar shunaqa paytlar man sayr qilaman peshkom yuraman har xil narsalarni o'ylab dedilar bir xil paytlari o'ylayman qisman introvertman qisman ekstravertman deb o'ylayman ya'ni fifty fifty qanaqadir arosatda qolib ketgandek chunki dars payti rosa ekstravertligimni tutadi lekin boshqa paytlari har doim ham kompaniyada bo'lgim kelavermaydi bitta o'rtog'im bilan qolsam yo ikkita o'rtog'im bilan uchta o'rtog'im bilan qolsam o'n besh kishilik kompaniyalar har doim ham yoqavermaydi manga undan ko'ra chitta kerak bo'lsa bitta o'zim ham o'tirsam ham yaxshi ya'ni Um, o'zim to'g'risi aniq bilmayman introvertmanmi ekstravertmanmi n no, o'zimga o'sha fifty fiftydek tuyuladi agarda tarixda yashab ka. o'tgan yoki hozirda mavjud bo'lgan eng exceptional shaxslar bilan o'tirib bir piyola choy ichish imkoni bo'lganda kimlarni tanlagan bo'lardingiz va nimalar haqida gaplashgan bo'lardiz to'g'risi buni o'ylamagan ekanman hech javob bersam qiyin bo'lsa kerak ilon maskmi masalan yo'q amir temur to'g'risi man tarixiy shaxslarni alohida hayotini o'rganib chiqqan joyim bo'lmagan kompersn qilish uchun и bilmadim manimcha tarixiy odamlardan tarixiy kitoblardan yetarlicha ma'lumot olib olsak bo'ladi ular bilan alohida suhbat qilish zo'r idea maslahatim qil mana hozir benjamin franklin hayotini o'qiyapmanda juda qiziq o'sha narsa o'zim bilan solishtiryapman bo'lmasa u odam dunyoni boshqa joyida umuman boshqa davrda yashagan men o'zim bilan solishtirib е sxodsva topyapmanda manimcha o'shu biografiyani o'qishni ok ye ah. o'zi yetadi undan bilan suhbatlashib nima savol so'raymiz u umuman boshqa davrda yashagan biz umuman boshqa davrda yashaymiz nah, nah, nah. <coughs> liderlik qobiliyatingiz haqida gapirib bering debdilar bilmadim uni manimcha atrofdagilar yaxshiroq baholasa kerak uh, lekin o'zimni ja lider lider deb ko'rmayman nah, mana masalan men darsda darsda qanday uh, endi liderlikni ham har xil stillari bor bir xil liderlar bor oqim bilan boshqaradi qaysi kim qaysi qarab tarafga qarab oqayotgan bo'lsa shu tarafga birga oqadida bir xillar bor orqaga qarab oqadi masalan ko'p ko'rar edim uh, boshida guruhingda masalan sen savol bersang bolalar ensasini qotirar edida lekin sen sezar eding даже men ham masalan возмущаться qilgan paytlarim bo'lganku shu savolni ham berasanmi ara debda lekin vaqt soati bilan sen qoyil qolganman taslim bo'lmagansanda Na, qiziq narsani o'zing qilib so'rayvergansan lekin vaqt soati bilan shunday uh, bo'lgan наоборот sen aktуальный narsalar so'rayapsan <laughs> и naоборot hamma o sekin sekin seni eshitishni boshlaganda ya'ni men bilaman senda liderlik qobiliyat shunday ya'ni hamma qilayotgan ishni qilgandan ko'ra sal o'zimni yo'limni topib qilayin deb shunaqa qilib qolganlarni ergashtira olasan moi o'zingga bilinmas bu narsa lekin nima talpadan ajratishga harakat qilasanda shu sezilgan menga o'zi ustoz qilganimiz sabablaridan biri ham shu bo'lgan tushunyapsana sen shaxsiy fikring borligi o'zingni metodlaring borligi bo'lganda as someone in english question as someone who has achieved a high level of success in english what do you think are the most important qualities or habits that have helped you get there I think curiosity mm -hmm. people should never stop think asking themselves the question why? Mm -hmm. They should be asking why the things are happening the way they are. And the m second most important thing I think is to be interested in many things and not to be lazy uh, to stop uh, from getting some new information. As far as I remember, while I was preparing for English, I was never stopped by learning. I mean, mm -hmm. I've always tried to learn something new. So, uh, this is a problem with many students too. They just want to get the results, but they don't want to learn anything. But uh, the truth is, people get results only after learning something. Mm -hmm. So, a lot of students also come by and ask, How can I learn a lot of vocabulary? It all depends on the knowledge. So, if you aren't ready to get the knowledge to learn something new, you will never learn the vocabulary. I mean, at IELTS levels. At very beginning, uh, learning, you can learn by simply translating the simple words like car, mm -hmm. book, etc. But as the levels proceed and you get into a higher class, it's very difficult to learn vocabulary because with learning vocabulary, you really need to learn something new. Mm -hmm. Because as we said before, a lot of people uh, do not have the mindset and the worldview uh, to support all that vocabulary. even mm -hmm. in Uzbek language. and this is why when people learn new newoa they need to learn something new as well mm -hmm. Okay, great. In order to implement it, right? yes ok nursulton so'rayaptilar assalomu alaykum ieltsga taylanayotganingizda -hmm. yoki umuman uh, shu paytgacha hayotingizni tubdan o'zgartirib yuborgan turning point bo'lishiga sabab bo'lgan biror voqea bormi masalan menda covid bo'lgan jiddiy kasal bo'lganman bilasan shundan keyin o'zgarganmand manimcha manda muhit bo'lgan everestga kirgandan yeah, keyin yeah. shu erkin akam sfandyor akam murakbar akam dilmurod akam bilan hang out qilib yurishni yeah. boshlaganman и o'sha narsa manimcha rosa katta terning point bo'lgan chunki ular mandan uch to'rt yosh katta bo'lganligi sababli ularni hayot tarzlaridan ko'p misollar ololganmanda и ulardan ko'p maslahatlar ololganman и mana shu narsa manimcha turning point bo'lgan yanada 'sha shaxs sifatida shakllanishimga va rivojlanishimga katta qismi shu bo'lgan deb o'ylayman ya'ni de o'sha mm -hmm. yani atmosfera muhit atrofimdagilar ustoz o'qituvchilikni mashaqqatini o'zigiz bilasiz nasib qilsa kelajakda farzandlaringiz ham ustozlik mm -hmm. ayniqsa ingliz tili yo'nalishiga ketaman desa qo'llab quvvatlarmidingiz yoki boshqa kasb maslahat bergan bo'larmidingiz men to'g'risi bilmadim uh, lekin hozircha o'ylashim bo'yicha o'sha o'zimni uydagilarim tanlagan strategiyani tanlashga harakat qilgan bo'lardim ya'ni nimada farzandim harakat qilmoqchi bo'lsa faqat bosa bos давай to'xta o'ziga qo'yib bera o'ziga qo'yib bergan bo'lardim manimcha agar o'sha narsaga qiziqishi bormi u narsadan to'sish manimcha xato bo'lgan bo'lardi shunda agara qiziqishi bo'lmasa misol uchun bitta harakat qilib ko'radi zato eksperien bo'ladida <tors> hozirgacha nechta kitob o'qib tugatgansiz va kuniga nechta bet kitob o'qiysiz да juda qiziq savol bo'ldi kitoblarni to'g'risi sanamagan ekanman lekin tan olish kerak ko'p emas ko'paytirish niyati bor и beti ham har doim har xil bo'sh vaqt bo'lishiga qarab bo'sh vaqt bo'lsa o'ttiz qirq bet ham o'qib qo'yishim mumkin hozir oxirgi paytda iloji boricha inglizcha kitob o'qiyapman o'ttiz qirq bet bo'lmaganda manimcha besh o'n bet o'qib qo'ysam kerak orada o'n besh minut yigirma mm -hmm. minut vaqt bo'lib qolganda н kitoblarni sonini manimcha aniq ayta olmayman dillorbo so'rayaptilar eng zo'r ielts instruktor bo'lish uchun qanday hislatlarga ega bo'lish kerak hmm. manimcha sabrli birinchi o'rinda chunki har xil o'quvchi keladi har xil xarakter bilan har xil dunyoqarash bilan hammasiga to'ldira qila olish kerak hammasini odam o'ziga moslashtirish kerak va bu narsa faqatgina vaqt talab qiladigan narsa asab talab qiladigan narsa agar uh, ustoz sabrsiz bo'ladigan bo'lsa yaxshi o'quvchi chiqara olmaydi и o'quvchilar undan ketib qolaveradi shunday nima deb o'ylardingiz agar ingliz tili kech boshlanganingizda masalan o'n sakkiz o'n to'qqizinchi sida boshlaganigizda yana shu natijaga erisha olgan bo'larmidingiz to'g'risi bilmadim lekin agar umumiy faktorlarni olib qaraydigan bo'lsak manimcha qiyinroq bo'lgan bo'lardi chuni A, agar universitetga kirmaganimda o'n sakkiz o'n to'qqiz yoshlim boshlaganimda уже ishlashni ham boshlashimga to'g'ri kelib qolgan bo'lardi hozirda ko'pchilik duch kelayotgan muammolarga duch kelgan bo'lardim ya'ni o'sha yoshlar hozir o'sha qadrlamaydigan narsa maktab bolalari bo'sh bor vaqtlari chunki как н как уже bitirganlar mana shu narsani tushunib yetadi maktab bitirgandan keyin уже o'zida ham his tuyg'u paydo bo'ladi uydagilarga yordam berishim kerak ozgina bo'lsa ham pul topishim kerak o'zimni eplashim kerak deb и уже o'qishga sharoit qolmaydi chunki unaqa ishga kirgan odamdan ishxonasidan talab qilinadi baribir bor bordevoshinni ishga berish uchun и man o'ylayman manimcha manda ham shunaqa qiyinchiliklar paydo bo'lgan bo'lardi и hozirgidek natijadan pastroq bo'lib qolgan bo'lishi mumkin edi o'quvchilaringizga institutga kirishni maslahat berarmidingiz albatta hammaga maslahat beraman universitet как har doim zo'r hali aytdikku mana o'zbek tili bilan rus tilini o'rgangan bolalarda farq bo'ladi ielts o'rgangan bolalarda farq bo'ladi i xuddi shu narsa universitetda ham universitetni bitirib chiqqan bolalar bilan universitetda o'qimagan bolalarni juda katta farqi bo'ladi chunki o'sha eksperiyenci o'zi ham ko'p narsani hmm. o'rgatib qo'yadida endi ko'pchilik hozir shunaqa trend ketganku diplom nima kerak hmm, kerak nima yo'q to'g'ri diplom kerak emas lekin o'sha eksperiens o'zi ko'p narsani o'rgatib qo'yadida muhit uchun boriladi xuddi shunday muhit uchun masalan o'qituvchilar uh, talabalar va hokazo qaynash uchun borai boshqa universitetdan boshqa boshqaunaqa muhit topolmaysiz sizningchaerta erta vaqtli nachaga erishishingizni siri nimada deb o'ylaysiz va unga olib boradigan yo'lni qanday tasvirlab bergan bo'lardiniz ya'ni yoshga nisbatan aytilyapti manimcha endi sen endi hamma erishgan narsalarni hamma bilavermaydiku lekin ko'p narsaga ancha erta vaqtli erishyapsaniir endi manimcha shu просто harakat bo'lsa kerak deb o'ylayman chunki manshu yaqinda bitta o'rtog'im bilan ham gaplashib qoldim ko'pchilik ishga kirganida de ham ularni oldida qo'yilgan zaдачаni qilishga relaktant bo'ladi ya'ni xohlamaydi ko'pchilikda manimcha bu narsa o'sha erinishdan bo'ladi и man o'ylayman mana shu narsa manda bo'lmagan shu narsani qilishim kerak bo' mana shu narsani qilishim kerak yoki o'sha ishim kasbim hop mana hozir yetti yarimim bor и man o'zimni boshqalarga solishtirgan mana bu odamni sakkiz b odam sakkiz yarim sakkiz yarim harakat qilish kerak deyishyapti bo'ldi demak mana shu narsaga harakat qilish kerak и e, insofim qiymagan o'zim ustoz sifatida rivojlanmaslikka va bitta levelda qolib ketishga chunki man har doim o'ylaganman bolalarga ko'proq o'zim narsa o'rgansam bolaga ko'proq narsa o'rgata olaman deb и shunaqa bo'lib e, kelgan и e, faqat shu narsaga harakat qilganman yani, ko'pchilik o'ylaydi bu narsa qiyin mehr <muchir>, shafqati uh, uh, juda katta bu narsani juda ko'p narsani sakrifay qilish kerak deydi to'g'ri lekin bu narsa haqida unaqa chuqur o'ylamasa o'zi aslida hamma narsa yengil va oson har kuni o'tirib yarim soat bir soat odam o'zi <muchir> ustida rivojlanishiga vaqt sarflasa o'sha narsani qila oladi bemalol chunki man ham extraordinary narsa qilganman deb o'ylamayman просто sha uzoq muddat davomida muntazam ravishda o'zimni ustimda ishlab ozgina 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 bo'lsa ham o'rganib borganman ja unaqa uh, unusual uh, kimdir kutib qoladigan narsa yo'qda men o'ylashim bo'yicha hamma narsa buni hamma odam bu narsani qila hmm. oladi просто uh, sal qat'iylik kerak bo'ldi surayyo so'rayaptilar dangasalikni yo'qotish uchun nima qilish kerak dangasalgin degan dori ah. bormi <laughs> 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 rosa zo'r savol uh, haligi aytgan kitobim ham shu narsa haqida thinking fast and slow o'zi yaqinda videolar ko'rishni boshlagandim inson miyasi haqida и uh, nimaga hammada shu dangasalik borligi haqida uh, o'sha videoda ko'rgan edim inson miyasi iloji boricha kam energiya sarflashni xohlaydi ya'ni shundan dangasalik kelib chiqadi и odamlar ko'p harakat qilishini yokida ko'p o'rganishini xohlamaydi miya ya'ni bir narsani qilish uchun bir of energy ener kerak bo'ladigan bo'lsa miya undan ko'pini qilishni xohlamaydi и <im> dangasalikni yengish uchun odam faqatgina fikrlash boshlashi kerak o'sha thinking fast and slowda kitobda tasvirlangan odamlar automotiv thinkingi bor instinctive thinking bor effortful thinkingi borda automotiv thinkingda shunaqa miya rasa erinchoq hmm. ko'p energiya sarflagisi kelmaydi qo'ldan kelgancha kamroq energiyani sarflab o'sha narsani qilishga harakat qiladi ya'ni ortiqchasini qilmaydi shu sababli odam katta maqsad qo'ymasa kichkina maqsad bilan yashayversa o'sha iloji boricha miya energiyani prezerv qilish uchun kamroq narsa qilaveradi dangasalikni yengib o'tish uchun o'quvchilarimga ham aytaman kattaroq maqsad qo'yish kerak ko'proq narsa haqida o'ylash kerak o'sha narsa haqida ko'proq o'ylash kerak kattaroq maqsad qo'yilgandan keyin o'sha narsani qilaman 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 deyaversa odam kundalik ravishda rutin o'zgartiradi o'zida и e o'sha narsaga katta harakat qilishni boshlaydi shu narsa dangasalikni yo'qotadi ya'ni aytaylik odam haqiqatda yetti haqida ko'p o'ylab yurmasa yoki sakkiz haqida ko'p o'ylab yurmasa u narsaga qarab harakat qilmaydida и dangasalik o'sha miyani o'sha energiyani prezerv qilishi ustun kelaveradi asosiy sababi shu odam o'ylashi kerak bu narsa haqida man hozir sen детально yaxshilab tushuntirib berdingda eng qizig'i dangasa odam shu joygacha ham kelmaydida balkim yoki o'ylab ham ko'rmaydi tahlil qilishga ham harakat qilmaydi bo'ldi tushuntirishni boshlaganndi tushunashuna ya'ni mana mana shu narsa yana tushib katastrofanima nima nima deydi dedentda xullas dedentga tushib qolinganda man o'ylash kerak deb o'ylayman и hali aytganimdek o'sha intravertligim fifty prosent ekstravertligim fifty prosent manimcha mana shu yerda ma'qul kelgan masalan sen nimaga dangasa emassan o'sha mana introvert bo'lganimda o'zim o'tirib ota onang menimcha u narsa ham turisgank yo'q har doim ham push bo'lavermaganda ya'ni anavi qat'iy sakkiz olishing kerak yetti yarim olishng kerak yo u narsa bo'lmagan наборот просто saport bo'lgan qilyapsanmi yo'qmi orada so'rab turishgan ko'proq o'zimni analaz qilerganman man mana sakkiz niyat qilganman sakkizga qarab ketyapmanmi senda havas bo'lgan menimcha abdurahmon to'g'rimi chunki kimdir sakkiz yarim olsa u odam bilan ko'proq bo'lishga gaplashishga hmm, harakat hmm, qilardingu hmm. e, hambor misol uchun sirlari nimada ekan bu odam qanaqa buni yo'li qanday ekan shuni tushunishga harakat qilardingda havas kuchli bo'lganda sen xuddi shu narsani aytyapsan o ko'p to'g'rimi o'ylaganmanda mana shu narsa haqida o'ylash manimcha zo'r fikr yuritish kerak sizni ingliz tili qanday qiziqtirgan va qanday bunaqa katta g'alabalarga erishdingiz bu haqida gaplashdik qiziq hmm, joyi qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi deyilyapti ayiqcha savol beribdilar ayiqcha ismlaringni yozinglar baraka topinglar eng qizig'i manimcha o'sha qiyinchilik bo'lmagan hamma hali aytganimdek oddiy narsani ham qiyinchilik deb o'ylaydida muammo shunda o'zi hamma narsa oddiy o'tirib o'sha narsani har kuni muntazam ravishda qilib borsa hech qanaqa qiyinchilik yo'qda просто ko'pchilik o'ziga o'zi qiyinchilik qo'yib oladi bu narsani qiyin ko'p vaqt oladi mana qara ko'pchilik olmayapti deb o'ziga baryerlar qo'yib oladi odam и mm mana -hmm. shu narsa erinchoqlikni ham paydo qiladi lekin agar odam ozgina xohlasa bitta narsani и u narsani qiyin deb hisoblamasa u o'zi aslida qiyin emas mana shu ikkita ustozim bo'lgan eski o'quv markazimda spek mm -hmm. bitta ustozim az juda oson derdida de? harakat qilinglar bemalol sakkiz ham olsanglar bo'lardi derdi de? pozitiv thinkingda de bo'lardi i o'zi ham yaxshi natijalar qayd etgan ikkinchi ustozim bo'lardi ielts miserable juda qiyin narsa deb yurardi uch marta topshirgan yetti yarim bo'lgan har doim o'zidan jahli chiqib yurardi sakkiz ham ol olmagan edida o'sha payt o'zidan yana jahli chiqaverardida и manimcha hamma narsa o'sha sinkingga bog'liq odam o'sha narsani qiyin deb bilmasa u narsani o'zi qilish oson просто o'shanga ketadigan mehnatni qilib qo'yish kerak bo'ldi mehnatni qiyin deb bilish kerak emas abdurahmon qara san hozir motivatorlarga o'xshab gapiryapsanda mana qanaqasiga oson mana shu messejni o'zi yomon ha oson ekan qilaman vaqti soati kelganda degan dangasalikni uyg'otioradida to'g'rii bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin masalan men o'zim bolalarga kelganda endi senda taktika hozir darsda qanday bilmayman четкий messеж berardim oson emas ishlash kerak harakat qilish kerak nagruzkani olish kerak degan nazs berardim masalan hozir <laughs> sen shunaqa taktika qilyapsan darsda ha shunaqa chunki uyga vazifa ko'p mana shu narsani tushuntiraman i tushuntirishim qanaqa bo'ladi o'rtoqlar <laughs> uyga vazifa ko'p uyga vazifa hozir <laughs> qiyin ko'rinishi <laughs> mumkin lekin mana shu narsalarni muntazam ravishda qilib borsanglar <laughs> natija olishinglar oson bo'ladi и shu jihatlarni oson deb tushuntiraman mana shu narsani muntazam ravishda har kuni qilinglar natija o'zidan o'zi yettiga chiqib qolasizlar bu narsa fakt tekshirilgan deyman lekin agar mana shu narsani har kuni qilmasanglar natija yo'q shuning uchun ko'pchilik qiynaladi ozgina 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 ishni har kuni qilib borish kerak to'g'riroq o'sha og'ir mehnatni har kuni qilib borish kerak odam bu narsaga рос odatlanib olishi kerak boshidan keyingi savol o'qituvchi bo'lishingizdan eng katta maqsadingiz nima ilm berish manimcha baribir to'g'ri hali pul dedi pul o'z o'rnida lekin o'sha ishga kirgandan keyin pul motivatsiya bo'lib qolmaydida ya'ni уже ma'lum bir muddatga chiqqandan keyin u stabilnosтni bilib oladi odam и уже odatda bu narsani middle age crisis deyishadi u hayot haqida ketadi manda o'sha kasbar haqida bo'lib qolgan nimaga o'zi ishlayapman olib hmm. to'g'ri pul kelyapti ketyapti pul kelyotti ketyapti o'zi qilayotgan ishimdan foyda nima deb o'sha bitta nazar solganimda o'quvchilarm natijasi bo'lgan ya'ni shuncha odamni hayotini o'zgartirishda yordam beryapman kimdir shu bergan ilmim sababli chet elga ketyapti kimdir o'zimizda universitetga kiryapti daj bitta yaqinda o'quvchim yozib qoldi universitetga uh, kirishga yordam bergan bu bir ketidan ish ochib yuborgan ko'p tanish bilish orttirgan и e bitta shu besh yarim bo'lsa ham a bilan ko'p ish qilib tashladim sizga rahmat debroa yozadi hozir ukasi ham keladi и e manimcha mana shu narsa eng katta foyda bo'lsa kerak bunday narsa menga qiziq joyi masalan o'zimda shunday bo'lgan tan olish kerak endi xотя boshidan ham masalan men o'qishni bitirganimda ielsm sakkiz edi chet elda o'qib kelgan edim rus tilini более менее bilar edim harakat qilsam yaxshiroq ish topa olar edimkuda lekin ustozlik tanlaganman qiziqqanim uchun lekin baribir borib borma sen aytyapsanku pul topish bilan jamiyatga foyda tegisha tan olish kerak boshida pul topish muhimroq bo'ladida lekin karyera ustoz karyerasini davom ettirgan sari ko'proq pul topgani sari hayotdagi muammolarni hal qilib va hokazo shunday nuqtaga yetib keladi teng bo'lib qoladi keyin o'tib ketib qoladida qachon o'tib ketdi senda yo qaysi fazadasan masalan menda qachon o'tib ketgan uzoq emas xudoga shukur o'sha paytlar ielts menda sakkiz edi ielts dars o'tishni boshlaganimda kam bo'lgan unaqa o'qituvchilar поток zo'r bo'lgan yaxshi bo'lgan сразу yaxshi bo'lib ketgan xudoga shukur keyin hmm. natijalarni ham bosganmiz bu yoqdan и masalan uylanib ota onamni toshkentga surxondaryodan olib kelib bu yoqda sharoit qilib oilani mana shu reunion qilib birga mazza qilib yashashni boshlaganimizda уже nima bo'lgan уже qilayotgan ishim sen aytganday nimaga qilyapman bu narsani degan narsa paydo bo'lib уже masalan ha jamiyatimiz uchun qilish kerak ekan haqiqatda o'zbekistonni rivoji uchun bu ishlarni qilish kerak ekan deb дальше davom etganman o'sha bo'lgan senda qachon bo'ldi shu menda o'sha karyerani boshlaganda bir ikki uch oy bo'lganda shе bo' bu, bo'lgan chunki ha chunki o'sha payt o'sha ikkinchi uchinchi oylikdan besh olti million topardimda уе o'zimni hmm. eplashim uchun uydagilarga yordam berishim uchun yetarlicha pul bo'lgan и xudoga shukur kelib chiqishimiz yaxshi uyda uh, ko'z tegmasin mani yordamimsiz adam hamma yoqni eplab qo'ygan bo'lganlarda hmm. ya'ni mandan uh, yordam finanil hech qachon talab qilinmagan o'zim hmm. uh, eplashni boshlaganimda уже mana shu narsani his tuyg'usi bo'lgan manda уж е o'ylaganman o'sha narsani hop hozir pulga yetyapman hop mayli moshina olarman olarman bu olarman baribir pul keladi ketadi pul keladi ketadi degan narsa bo'lgan o'sha payt s o'ylashni boshlaganman o'sha payt shu javob shun nazari to'q odam shunday fikrlaydi o'zi masalan tan olish kerak men o'zimda ko'proq vaqt ketgan bu narsaga menda ham xudoga shukur ota onam bizni kam hil qilmaganlarkui lekin bizda может viloyatdan kelganim uchun bizda потребность r bo'lgan shekilli manimcha shunaqa да toshkentda oson emas uy sotib olish uylanish moshina olish sharoit qilish degan narsa oson emas mожет biz menda sal kechroq bo'lgandir bu narsa mahliyo baydullayeva so'rayaptilar muhim savol men uchun ham qiziq kız fikring qizlar uchun qaysi muhim deb hisoblaysiz karyerami yo oilami bu narsada fikrlarimiz bir xil oila baribir birinchi o'rinda to'g'ri karyera qilish kerak o'zi ayol kishi o'qish kerak ilmli bo'lish kerak farzand tarbiyasiga bu narsa juda muhim lekin hmm. baribir hmm. oila birinchi o'rinda keladi chunki endi shunaqa qiib yaratilganmizda sodda qilib aytganda ya'ni baribir erkakni ishi ko'chada dardi ko'chada hamma muammolarni hal qilib yurish kerak ayol kishi uyda o'sha oilaga qarab yoshlarga bosh ko'z bo'lishi kerak deb o'ylayman men o'ylayman hayot fazasiga bog'liq masalan talabaligingda talabani zo'r talabalik davrini zo'r o'tkazish kerak ayol kishi yaxshi ilm olish kerak boshqa turmushga chiqqandan keyin mayli turmushga chiqishi bilan emas ishlab yurgan bo'lsa ishlasa bo'ladi lekin farzandli bo'lganda baribir to'g'ridan to'g'ri ayol kishini bolaga qarashni qanchalik uddalashiga bog'liqda uni sog'ligi yaxshi katta bo'lishi boshqa bo'lishi masalan ko'p ayollar hikoyalari bor ishga chiqib ketgani uchun bolasi qanaqadir kasallik develop qilgan yoki qanaqadir nogiron bo'lib qolgan masalan baribir ona ona boshqacha qaraydi bolasigaa Uh, lekin masalan vaqt soati bilan karyerani ham sal urg'u bersa bo'ladi endi ayol kishi baribir qarash kerak o'sha masalan erkak kishida unaqa emas erkak kishi chunki erkak kishida oila bilan ish hech bo'lmaganda teng bo'lishi kerak hech bo'lmaganda teng yoki ish ustunroq даже qaysidir momentida bo'lishi kerak chunki oila ishda muvaffaqiyat bo'lmasa qo'pol qilib aytganda erkak kishi pul topib qo'ymasa oila ham tinch bo'lmaydida endi erkak kishini yo'li boshqa mоjеt biz juda boyagi ge, gender nima deydi uni gender inequtemas boya nima zo'r so'z bor edi hozir eslamaim stereotip gender based discrimination il desak ham bo'ladi bo'layotgan bo'lishimiz mumkin lekin baribir xochish ni xochsh shundayda bizni jamiyatimizda davlatimizdagi qizlarga qanday maslahat bergan bo'lardingiz boyagi savol javobi ekanbu saol nima savol o'zbekistondagi qizlarga bitta zo'r maslahat eng zo'r maslahat berganingizda nima bo'lgan bo'lardi deyapti sal g'alati eshitilishi mumkin no, sevgi muhabbatni yig'ishtiringlar afsuski mana shu ko'p yosh qizlar aldanib qoladi bolalar bilan gaplashib yuradi u qiladi bu qiladi bir o'zing nechta qizni allagansan yo'q m n manda bo'lmagan mana shu narsa yo'q to'g'risi yoshligimdan o'sha narsaga umuman qiziqish bo'lmagan faqat o'sha o'qish samреaizatsiya u narsalar keyin bo'ladi deb o'ylaganman и qizlarda manimcha ko'proq emotsiyaga baribir yonbosish borda tabiatan и ko'pchilik mana shu narsaga yon bosib qo'yadi endi uh, o'ylayman agar qiz bola o'zini valuesini bilsa uh, kelajakda yaxshi turmush qurmoqchi bo'lsa u u ham baribir o'ziga investitsiya qilishi kerak chunki baribir ziyoli bola ziyoli uh, ayol qidiradida и unaqa bo'lish uchun kimdir bilan ko'chada aylanib yurish kerak emas yo an qilib yurish kerak emasd bolalar bilan undan ko'ra o'sha o'qib ko'proq uh, uh, bo'sh vaqtini mana shu narsaga sarflagan foydaliroq kerak b'lsa qanaqadir skill o'rgansin aytaylik cooking o'rgansin yoki da medisin ozgina bilsa yaxshida baribir lekin yuragni nima qilib yopib qo'ya qo'yolmaydiku o'chirib qo'yolmaydi endi to'g'ri iloji boricha iloji boricha o'sha mana humanligimizni hayvonlardan farqlab turuvchi jihati ham shuda odam o'zini nazorat qila oladida и nazorat qilish kerak ham chunki endi mana hali aytganingizdek manda bo'lmagan manga ham yoqqan qizlar bo'lgan ну рри to'g'ri qo'ya olganman ha ya'ni hali vaxtli men uchun ha bu m hozir <laughs> chunki u payt foydasi yo'qda <laughs> u narsani yurish o'n uch o'n to'rt <laughs> yashar <laughs> bola nimani qoyillatib qo'yadi nima qiladi uch yildan keyin unutib yuboradi uni sevgi muhabbat deydiда так aziza so'rayaptilar agar o'quvchi darsda darsizga kelib umuman qiziqmay nima qilasiz deyapti hammani qiziqtirish uchun nima qilasiz darsdaeypti man iloji boricha darsni kimnidir qiziqtirish uchun o'tmayman uh, ya'ni kerakli ular bilish kerak o'rganish kerak bo'lgan narsa bor o'sha narsani qiziqarli qilib o'tib berishga harakat qilaman bo'ldi agar odam o'zi hayotdan siqilgan depressiyada bo'ladigan bo'lsa man darsni vaqtini u odamni ko'nglini ko'tarish bilan o'tkazmayman Uh, darsmi yoqmasa dars o'rtasida bo'lsa uh, ham пожалуйста chiqib boshqa ustoz bemalol tanlasa bo'ladi agar o'tish metodikasi yoqmasa lekin birinchi dars kelganlar hamma aytadi yaxshi qunoq pozitiv o'tarkan darsi menga yoqdi deb ko'pchilik qoladi unaqa odamlar o'zi hayotdan siqilib kelgan bo'lsa ularga man hayotini o'zgartiraman deb vaqtimni sarflab o'tqazmayman chunki bu yoqda boshqala odamlar bor ularga o'tilishi kerak bo'lgan materiallar bor qiyinda masalan hammani qiziqtirib o'tish qiyin akomedinlarda uh, bir gap uh, bor ekan yuzta odamni hech qachon kuldirib bo'lmas ekan yuztadan to'qson to'qqizt bo'lar ekan har doim bitta odam qolib ketar ekan degan e, uh, и ular ham bu narsaga faktdek qaraydi и manimcha bu narsa ham bizani ishda işte impossibil e, тем е biz kedi emasmiz qiziqtirishimiz bizani ishimiz emasda bizani ishimiz o'sha materialni o'tib berish o'sha narsani tushunarli qilib hammaga yetkazib berib ну no, e'tibor qaratish uchun o'sha orada hazillar uh, qilib uh, bolarni kayfiyatini ko'tarib attentionni grab qilib olish uchun qilamiz bu narsani lekin kimnidir qiziqish uchun qarsak chaldirtirib yo nimadirlar qilish bo'lmaydi o'yin o'ynatish mana masalan darsda dars o'tyapsan menda bo'lgan shunaqa <laughs> holatlar darsni o'rtasida демонстративно bitta o'quvchi shunday turdi t chiqib ketdi xonadan bo'lganmi shunaqa holat indamay chiqib ketishlar manimcha bo'lmagan edi agar ustoz mani ishim bor edi borsam maylimi desa man qo'yib yuboraman chunki bu yerda ikkita faktorni o'ylayman birinchisi u odam vaqti hozir xop aytaylik dars ikki soat bo'lsa bir soat o'tdi u odamga qiziq emas oxirigacha ko'rsa ham сorее всег qolmaydi u odamni ham vaqtini olib o'zimni ham asabimni olganimdan ko'ra u odamni ketqazib yuborganim yaxshi deb o'ylayman o'zing qanday tutgansan shunday vaziyatlarni o bo'lmaganmi yo'q сразу turib chiqib ketish bo'lmagan so'raganlar bo'lgan mayli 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 boring deganman и o'ylayman bu narsa normal holat chunki hamma ham baribir hali aytganimizdek bir biri bilan vaybi tushivermaydi и u odamni ham vaqtini olib o'zimni ham asalimni olgandan ko'ra o'sha narsani oddiy qabul qilib u odamg ketqaz yaxshi manimcha chunki u o'sha payt scena qilib yo' bollarnihaui o'tqiztirib bolalarni aytaynchini u narsaga qaratib mavzudan chetlashgandan ko'ra u odamni sekin ketqazergan yaxshiroq lekin baribir o'ylaymanki masalan ustoz borim shu shunga qanoat qilib o'qinglar degan kayfiyatda dars o'tsa prodaktiv bo'lmaydida to'g'rimi to'g'ri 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 masalan qanaqadir qaysidir o'quvchiga adapt qilishga moslashishga harakat qilmaysanmi yo'q u narsa bo'ladi u uh, narsa agar o'quvchi навстречу borsa bo'ladida siz aytayotgan o'quvchilar shundoq turib chiqib ketsa u навстречу emas u qochyapti uni ketidan quylash kerak emasda u xuddi mana u narsa manimcha ustozni haqiqatdan o'sha mansabini tushirish bo'ladi xuddi u o'quvchini ketidan quylagandak bo'ladi bizani sohada тем более частный bo'lgani uchun xuddi pulni ketidan quvlab qolganday bo'lib ko'rinib qoladida manga puling kerak emas ta'lim sanga kerak <mans> mas, mas, feta, koprao, chik, man sanga mm. kerakmas san manga emas ketur degan kayfiyatda ko'proq o'thishga harakat qilaman unaqalar bilan mm. lekin mana o'sha o'rganmoqchi bo'lgan ko'proq narsa olmoqchi bo'lganlarga наоборот man ularga наречи borib ularga ko'proq yordam berishga harakat qilaman bu narsa bor lekin mandan qochayotganini ketidan quylamaymanda tohir usenov so'rayaptilar mm -hmm. uzun savol menimcha ieltsda yuqori natijaga erishish uchun hamma e'tiborni unga qarab tinmasdan o'qish kerak lekin ko'pchilikda bunga sharoit yo'q ya'ni ba'zilar ishlab o'qiydi ba'zilar esa universitetda o'qigan holda ielts o'rganadi shu sabab ham ko'pincha yarmiga kelganda tashlab ketishadi o'xshamagani uchun shaxsan men juda ko'p marotaba to'xtatganman balki bu irodasizligimdandir lekin savolim sizda ham shunday vaziyat bo'lganmi siz nima qilgansiz so, yoki nima qilgan bo'lardiz masalan shunday vaziyatda endi manimcha mani bunaqa vaziyatimga no, tushmaganligim sababi man shoshilmaganligim odatda bunaqa no, odamlar tez natija xohlayotgan bo'ladi aytaylik o'sha uch oyda besh leveldan yetti levelga chiqmoqchi bo'lgan le, chunki ularda time constraint bo'ladi ular tez natijani xohlayotgan bo'ladi dedlayn sababli aytaylik lekin agar odam misol uchun o'ziga bemalol ajratib qo'ysa ikki yil uch yil qolgan narsalar bilan bemalol ko qilib olib ketsa bo'ladi bu narsani muammosi yo'q и mani o'zimda bu narsa bo'lmagan chunki manda bemalol bo'lgan man ieltga o'sha tez tez olish kerak bo'lgan narsada ke, qaramaganman ko'pchilikka qarab o'sha maktab paytim bo'lganligi uchun o'sha ielts kursi mundoy olib qarasa ielts kursini o'zi graduation interduction graduationo'sha paytuch uchta kurs bir yilni o'zi bo'lganku man u narsaga og'irdek qaramaganmanda bir yil akan bo'ldi bir yil ekan o'qish kerak bo'ldi hozir ko'pchilikni qanaqa keladi beginirman to'rt oydan keyin aiels olishim kerak bo'lmaydida u narsa unaqa bo'ladigan bo'lsa hamma narsani tashlab haqiqatdan isga o'tish kerak lekin aytaylik odam o'zi kelib realistichni maqsad qo'ysa mana mani ikki yil vaqtim bor yoki uch yil vaqtim bor deb oldinroqdan harakat qilsa bemalol o'rgansa bo'ladi uni muammosi yo'q shoh abdurahmon aka yosh yoshigan ekansiz o'sha uchun sizga katta rahmat aytamiz natijalaringiz bundan da yuksak bo'lsin havas qildik ikki ming yigirma to'rtinchi yilda to'qqiz kutamiz omad debdi savol emas rahmat tilak aytgan rahmat o'quvching emasmi bilmadim shoh bo'lishi mumkin qaraq ko'rish kerak дальше savoli ham bor ekan shu yoshgacha bu darajalarni olish erishgan yutuqlaringiz va boshqalar siz bilan natijalar uchun kimdan motivatsiya ishonch olgansiz va shu natijalarga erishishingizda o'zingiz qanchalik ishongansiz ya'ni kimdan motivatsiya olgansiz degan savol everestdan manimcha shu atrofdagi kompetitsiondan i hali aytganimdek shu erkin akam dilmurod akam sifandyor akamgalar ko'p motivatsiya yordam bo'lgan deya olayman manimcha albatta oila a'zolarimdan tashqari ular har doim sha saportda bo'lishgan mana u odam sakkiz yarim olibdi san ham harakat qil ayniqsa akam faol kuzatadilar bizani san qachon olasan san qachon olasan to'qqiz tez tez harakatini qil deb motivatsiya berib turadilar katta kan ha to'qson to'rtinchi yil akmal alisherovich so'rayaptilar hayot davom etar ekan ba'zilar hayotda hech kimga keraksiz bo'lib qolishdan qo'rqadi siz hayotingizda nimadan qo'rqasiz deyapti juda falsafiy savol ekan yolg'iz bo'lishlikdan qo'rqmayman deb aytolayman manimcha наоборот mana shu narsaga odam ko'proq intilishi kerak ekan o'shanda odam independent bo'la olarekan deb o'yladim oxirgi paytlar chunki odam dependent bo'lsa atrofdagilarni yo'qotishdan qo'rqib qoladi atrofdagilar yo'qolib qolsa o'zi nima qilishdan bilmay qoladi odam наоbarot independent bo'lib uh, uh, endi bu degani odam atrofdagilarni chopib tashlash kerak degani emas <laughs> albatta atrofda yaqin odamlar bo'lishi kerak lekin odamni o'zi hayotiga rejalar qo'yib o'shalarga erishishga harakat qilish kerak и mm -hmm. e, uh, hayotda bir qo'rqitadigan manimcha narsa yo'q hamma narsani iloji bor

sometimes i have to go without sleep masalan uxlamasdan keyingi kun davom etadida yo'q lekin uxlash kerak manimcha kerak lekin ilojing yo'q endi sizni holatingizda да lekin talabalarni holatida o'z paytida uxlash kerak deb o'ylayman chunki agar o'sha odam yetarlicha uxlamasa kalla pishmasa unga hech narsa kirmaydida kechasi misol uchun bolalar aytadi uchgacha dars qilib chiqdim deydida nima foyda uch gacha dars qilib chiqqaningni deymanda undan ko'ra vaqliroq yot o'n ikkida uxla Hmm. yaxshilab uxlab tur ertalab dars qil o'shani hmm. kechasi bilan o'sha şey, uyqusirab vaqt yetmaydi saat... ertalab abdurahmon yo'q yo aytmoqhi a siagan kechki paytdagi uch soat hmm. bilan ertalabdagi uch soat ве katta farqi u sizni sleep slis наоборот o'zi ertalabda baraka ko'p agar odam aytaylik o'sha o'nda yotib ertalab beshda tursin o'shani mana o'ndan uchgacha qilib besh soatlik qilgandan ko'ra ertalab beshdan sakkizgacha ko'proq ish qilib qo'yadida chunki ertalabdan наобороt baraka ko'proq bo'ladi endi ko'pchilik telefon qiladi yozadi yo'q ertalab beshda hech kim yozmaydi ertalab beshda hech kim telefon qilmaydi mana o'sha payt наоборот eng uyg'onganda miya zo'r ishlaydigan payt и ancha baland bo'ladi chunki miya свежий bo'ladi kechasi o'nda уже miya charchagan bo'ladida u kirishi ham qiyin bo'ladida zebo qiziq savol beribdilar nima deb o'ylaysiz sayohat qildingiz mana bir nechta joylarga bordingiz o'sha joylardagi odamlar iels topshirsa nechchi olardi deb masalan malayziyadagiar malayiyadaglar besh beshyarim yo'q o'zi yetar olti yo'q edi shunaqa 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 lekin mana agar english speaking countryga bormasa odam besh bilan uncha muncha narsani hal qilib qo'yadi ya'ni o'zi mana shu sayohatlar ham mana shu messejni ko'proq yetkazdi i̇şte, что besh haqiqatda ko'p joyda ko'p masalani hal qilib qo'yishi shunday o'shaning uchun odam hamma mana keladi qadriga yetmaydi shunaqa ha yetti deydi yoki bir xillar besh yarim olsa uyaladi besh hmm. olganman deb aldabuboradi olti oldim y olti yarim oldim deb и hamma kelib yettiga harakat qiladi yo'q besh ham zo'r sko'r besh bilan uncha muncha ishni hal qilib tashlab o'zimizda ham chet elda ham dubayda ham shu sal deb tuyuldi menga yo'q dubayda yo, endi manimcha chet elliklarni ko'rib shunaqa sal yaxshiroq tuyulgan bo'lishi no, mumkin ну dubayda ham asosiy working staff kelmaydi pokistonlik shunaqa ha. uh, ular ham oddiy narsani tushunadi i mana shu yerda işte, anavi uh, makdonaldsdagi holat esimga tushib ketadi <laughs> birinchi kuni borganimizda dubay mo'ldamiz kelyapmiz kassadamiz Hi, sir. Can we have uh, three burgers and some cola and fries to eat? And we are, we are very hungry. We've just been, uh, uh, we've, we just we're coming from the flight. colaandswearevery hungrpokistoni mundoq qarab turibdida Sorry. what do you want uh, I want I ant deyapti o'sha payt keyincha esimdan chiqmaydi iе priкоl bo'lganи mana shu narsa qiziqda ya'ni hamma o'ylaydi speaking sakkiz so qilish kerak speaking sakkiz so yarim qilish kerak borasan zo'r gapirasan deb o'ylaydi yo'q u yerda borib um, gap tuzmaysiz u yerda yerdahy so'zlarni olasiz so'zlarni aytib chiqasiz bo'ldi o'sha narsani o'zi aytadi sayohatni o'zida endi keyingi savol otabek so'rayaptilar ielts nima uchun zarur ma'lum soha yaxshi bilish uchun ko'mak ko'makchimi yoki atrof muhitdagilar o'qigani uchun ielts olsa yaxshi bo'ladi yaxshi hayot kechiraman deb o'ylab qolganmi odamlar nima deb o'ylaysiz ya'ni ielts bugungi kundagi ahamiyati bunday odamlar bir biriga qarab shishirib yuborganmi buni yo реalьно bir soha uchun kerakmi degan savol zo'r savol ekan zo'r savol manimcha lekin hamma soha uchun kerak bekordan bekorga o'sha prezident qaror chiqarganlari yo'q chunki ielts o'qib chiqqandan keyin odam o'sha ingliz tilini o'rgangan bo'ladi dunyoqarashi kengaytirilgan bo'ladi i hali aytganimdek odamni fikrlashi o'zgaradi и mana har bitta sohada nimaga kerak desak chunki har bitta sohada baribir rivojlanish bo'ladi tadqiqotlar bo'ladi i ular bilan hamnafas bo'lish uchun odam ma'lumot o'qishi kerakda shu statistika uchun keltirib ketaman dunyodagi hozirgi <imitimati> ma'lumot oladigan bo'lsak ingliz tili <imitimati> sakson foizni tashkil qiladi dunyo ma'lumotini <imle> solishtirish uchun o'zbek tili vapshe şey yo'q u yerda <imle> rus tili yani mana rosa tarixiga boy shuncha asarlar yozgan shuncha paytlari ko'p hozir ham ma'lumot ko'p rus tilida rus tili nol butun yuzdan uch foizni tashkil qiladi <imle> sakson foizga solishtirilganda ya'ni bu degani odam agar o'sha ielts ol olib ingliz tilida Uh, o'rganib olsa ma'lumot qidirishi internetdan topishi и bu narsani as o'rganayotgan odam обязательно o'rganadi u juda katta databasega o'ziga darvoza ochgan bo'ladida mm -hmm. i bu narsani никак odam pishirish olmaydi ya'ni pо faktu kerak bo'layotgan narsalar и manimcha hozir bekordan bekor zamon talabi bo'lib qolgan narsa emasda hayotingizda yaxshi yomon kunlarni qanday o'tkazgansiz esingizdan chiqmaydigan kunlar bo'lganmi deb so'rayapizа daxshat savole manimcha bu narsa hammada bo'ladi hammani nima deydi o'zini boshidan kechirgan narsasi bo'ladi bu narsalarni odam odatda eslagisi ham kelmaydi и esga ham kelmaydi o'sha payt bo'lgan bo'ladi yaxshi yomon kunlar endi yaxshi kunlar eslab turiladi yomon kunlar eslamayman odam yaxshi kuni bilan yashashi shunaqa man ham man ham shunaqa deb o'ylayman lekin o'sha yomon kunlarni hech eslolmayman bo'lgan bo'lgan может o'sha payt qanaqadir xulosa qilgandirmiz <coughs> eslanku <coughs> просто eslaging kelmayapti да manimcha shunaqa desa ham to'g'riroqbo' uh -huh. ielts success ieltsga tayyorgarchilik o'sha haqidagi savollarga o'tsak menimcha to'g'ri bo'ladi eng birinchi savol ko'pchilik so'rabdi abdurahmon aka qachon ielts topshiradilar qachon to'qqiz oladilar uh to'g'risini aytsam hozir sal boshqacha rejalar qo'ydim birinchi o'zimni o'zimni'sh hayot tarzimni va hokazolarni to'g'ilashga qarash o'ylash haqida ko'proq ko'proqvq fikr yurityapman ya'ni mana hozir oxirgi paytlar qarasam oxirgi ikki yoki uch yil ichida ovqatim faqat fast fud bo'lib qolgan bu narsa juda katta muammolarga olib keldi umuman sport bilan shug'ullanmay qo'yganman bu narsa muammo i mashina shu narsalarni to'g'irlaganim yaxshiroq deb o'ylayapman и ieltsga hozir shoshayotgan joyim yo'q mundoq olib qarasa qanaqadir dedlayn qo'yilgani yo'q ну shu yili обязательно harakat qilaman manimcha bir avgustlarga bo'lsa kerak ya'ni o'sha yanada ko'proq tayyorgarlik ko'rib to'g'risini tan olish kerak to'g'risini aytam oxirgi tayyorgarliklarim unaqa tayyorgarlik bo'lmagan ya'ni o'zim man o'sha birinchi yetti yarimni <muchim> olganimdan keyin iyeltsga o'tirib qat'iy tayyorlanganimni eslolmayman ya'ni o'sha level up grow bo'lib kelgansdarslarga tayyorgarlik orqali ozgina u erdan ozgina bu yerdan universitetdan o'rganish orqali и mm oxirgi -hmm. e, uh, paytda mana shu dekabrda ikki marta topshirganim uchun yaxshilab tayyorgarlik ko'rdim noyabrlarda o'shanda yana qayta qayta sakkiz no, yarim chiqdi ну o'zim um, uzoq muddatda yana tayyorgarlik ko'rishni boshlamoqchiman avgustdagi chunki mm hozir -hmm. shoshayotgan joyim yo'q kelayotgan avgustda kelayotgan avgustda ну xudo xohlasa bu yil обязателн uzoq muddat emas lekin ну bir ikki oy deb yana shoshilib yana sakkiz yarim olib chiqqandan ko'ra manimcha ozgina pаua nima nafas olgan yaxshi shunaqa так sizni yaxshi iste'dodli rayter sifatida bilamiz keyinchalik yozuvchilik sohasida ishlash haqida o'ylab ko'rganmiz manimcha yo' mandan shoir chiqmasa kerak deb o'ylayman shoir emas yozuvchi yozuvchi ham chiqmasa kerak blogerlik qilish memuarlaryoganq aynan o'sha sevgi muhabbat mavzusidan yiroqman yo'q yo'q memuar u faqat sevgi muhabbat emas endi asosan masalan men qiziqaman memuar yozsam kerak keyinchalik pensiyaga chiqib oltmishga kirgan zerikkan payt manimcha eslab hayotdagi bo'lgan voqealarni yozib chiqsam kerak lekin qiziqku kimgadir baribir н hozir ungacha qiziq shaxsga aylansak aylansakн o'sha davrga siz уже manimcha aylanib bo'ldingiz kimdir memuarimizni eshitishga qiziqadigan bo'lsa да siz manimcha aylanib bo'ldingiz endi biz manimcha hali aylanadigan odammiz hali bor sekin sekin xudo xohlasa zo'r а так qiziqmassan hozir juda пассивный bu ha to'g'rimi o'tirib o'ylab juda passiv ish haqiqatda endi yassi so'rayaptilar reytingni qanaqa qilib va nima orqali sakkiz yarimga ko'targansiz hmm. uh, rosa zo'r savol ko'pchilik shoshiladi hali aytganimizdek tez natija xohlaydi uh, raytingda e spekingda odamda dunyoqarash juda muhim deb o'ylayman chunki uh, uh, odatda talabalar qanaqadir yo'nalishida yaxshi dunyoqarashga ega bo'ladi и reyting shunaqangi narsaki juda ko'p mavzularda tushib qoladi savollar и odam har xil mavzularga tayyorgarlikni ko'rishi kerak ya'ni versti bo'lishi kerak ingliz tilida aytadigan bo'lsak и shu narsaga tayyorgarlik ko'pchilik ko'rmaydi просто qanaqadir lug'at yodlab olsamde nimadir qil olsame deb o'ylaydi lekin lug'at ham grammatikadan ham tashqari odamda baribir o'sha argument bo'lishi kerak un explanation bo'lishi kerak buning uchun odam конкретный dunyoqarashini ustida ishlash kerak i maslahat bergan bo'lardim ko'p is talabalari uchun maqsadinglar yettimi raytingdan ko'ra bir birinchi liste redingga upor beroar reyting ham o'z o'rnida kelaveradi lekin birinchi listen redini sakkiz darajasiga chiqariran osonroq manimcha reyting aytaylik yettiga chiqarishdan ko'ra chunki bu yerda patternlar bor u passiv english hisoblanadi и ancha osonroq raytinggi keyin yetti yarimga chiqarishda misol uchun rayting olti yarim yetti qilish haqida o'ylasa bo'ladi ungacha lis sakkizga chiqarayotgan odamni уже reyting kamida olti olti yarimda shakllangan bo'ladi o'sha narsani o'zi ham yetadi hmm manimcha reytingga faqatgina ko'proq upor bermasdan bergan yaxshiroq manimcha o'sha <Bilder> keng dunyoqarashni qanday shakllantirsak bo'ladi deyapti dildora odam o'zi qiziqib ko'p narsalarni o'rganish kerak aytaylik uh, o'sha mana youtubeda videolar ko'rib yoki o'sha kambridge praktikalarni qilayotganda hamda ko'pchilik de. prosta ustozim praktis berdi praktis qilib kelishim kerak deb qilib keladi de. a o'zi aslida kambridj qanaqa qilib ishlanishi kerak mana tekst tekstni bitta o'qib chiqib nima haqidaligini tushunib undan ozgina bo'lsa ham xulosalar chiqarib dunyoqarashga ega ke bo'lib olish kerakda hamma yoqdan narsa o'rgansa bo'ladi odamlar proсta o'sha narsani openly qabul qilib o'rganishga tayyor bo'lsa bo'ldi bobur yo'ldoshev ieltsdan yuqori ball olayotgan kandidatlarni ko'pchiligi xususan siz ham chet elning nufuzli oliygohlari yoki ularni filiallarida o'qigansiz bu ielts uchun shunchalik muhimmi nima deb o'ylaysiz masalan vestda masalan nodir umuman vestda o'qimagan sakkiz yarim oldin bizda vesesterda o'qimasdan sakkiz yarim olgan ustozlar judayam ko'p bor lekin tan olish kerak juda ko'pchilik vesda o'qiganlar да sakkiz uh, yarimo chunki o'sha dunyoqarashni kengaytiradi bu mm -hmm. o'sha fikrlashni o'zgartiradida odamda и mm -hmm. e, uh, bo'lsa yaxshi ну majburiy emas manimcha mm -hmm. chunki ielts baribir boshqa tema universitet boshqa temada men farruxga har <coughs> doim hayron qolaman umuman yo'q hmm. na vesda o'qigan завочно o'qiydi shekilli i yo'qmi avtoo'qiydi hech universitetga qiziqmagan ekanman unga o'zi universitet ge kes O'z universitet bo'libyo shunaqa yo'q mana qoyil masalan shu mana men bu savolni noto'g'riligida bu ham baribirda bunga ahamiyatsiz sizlarga Westminsterda bitirganlar ielts sakkiz yarim yeah, olayotgandek tuyulyapti ular vestmisterga byudjetga kirganini ham hisobga olinglarda ungacha ham uni potensiali bo'lgan нормально uni <coughs> ya'ni o'sha prostо vest qanaqadir filtr qilib oladida kuchli kadrlarni menimcha <coughs> <coughs> ozgina stepping stone bo'lishi ham mumkin yo'q endi u однозначно lekin baribir masalan o'ziz ham qilsa bo'ladi unga vestga we, kirishni o'zi ham oson emasda прост <coughs> <coughs> pachchoq odam kirolmaydida rayting sakkiz yarim yoki sakkiz olgansiz odatda unaqalar to'qqizga tez erishadi siz nega haligacha ololmadingiz yaxshi savol yaxshi savol manimcha shu ya savol lekin me ично kutyapman to'g'risi tez ol tez mazani beraylik yo 'sha est manimcha ya'ni o'sha sakkiz yarim mavzusi tushganda zo'r kayfiyatda mazza qilib yozib chiqqan edim dunyo qarashim ancha kengroq bo'lgan mavzuda zo'r argumentlar tirs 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 bo'lgan undan keyin ikki marta topshirgan raytinglarimda unchalik zo'r bo'lmadi ya'ni bittada o'sha flow deydi concentration deydipik bo'lgan odam bodimsiz ishlaydigan payti maza qilib o'shanaqa essay imtihon paytida yana qaytarilmadi просто manimcha u narsa bo'lishi uchun yana ozgina o'zimni ustimda ishlab argumentlarni yana kuchaytirib volani yana kuchaytirib olishim kerak ya'ni mavzu uдачный işte bo'lib qolganda mm, so, да manimcha hmm. shunaqa и oxirgi paytlar tan olish kerak uh, taskonga ko'p упор berardim chunki uh, ko'ryapman taskon ko'p berib упор беriyuoranman birtaskonm zo'r yetti yetti yarim sakkiz bo'lyapti taskonim tushmayapti ну tastu tushib ketgan o'sha tastu sakkiz yarimdan hozir yetti yarimlarga tushib qolgan yettilarga tushib qolgan mana shu nas muammo bo'lib qolgan endi baribir odam o'sha esse yozib mazza qilsa tushmaydi baribir menimcha to'g'rimi o'sha bitta tempni olib ketaversa mazza qilish kerakda faqat yozib masalan ko'p tayyorlanib amallab o'sha sakkiz sakkiz yarimga chiqib olgan odam charchaydi ham shunaqa tan olish kerak masalan o'sha momentida ozgina orqaga qaytish bo'ladi lekin vaqtincha ozgina dam olib yana manda manimcha shu sal perегоret qilganim bor hmm. o'sha jarayondan o'tib olishim kerak manimcha ozgina no. o'shanga hozir i'd like to take things slowly o'qituvchilikda mm -hmm. o'quvchilarni o'ziga jalb qilish uchun bilimdan boshqa yana qanday xususiyatlar bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz bu haqida gaplashdik qiziqtirish uh -huh. haqida gaplashdik mm -hmm, mm -hmm. grammatikani grammatikanie tez takrorlab va mustahkamlab olish uchun qaysi kitob maslahat berasiz test uchun grammatikani tez takrorlab tez takora tez takrorlab va mustahkamlab olish uchun qaysi kitob maslahat berasiz endi bu odamni leveliga bog'liq agar u odamni leveli aytaylik um, intermediete bo'lsa ko'k murfini ochib yaxshilab ko'rib chiqsa bo'ladi yokida grammar way kitoblari rosa zo'r ular ham uh, ikkinchisi yoki uchinchisi lekin odamni leelundan past bo'ladigan bo'lsa grammar way on и qizil merpfiy mana shula yaxshi kitob и man o'ylayman bir xillar bizada пrosta grammatikaga ko'p упор beroadiay ko'k mufi o'qib tashlash kerak tugatib tashlash kerak deb o'ylaydi manimcha qizil mulfini o'zi bilan ham bemalol katta levelga chiqib olsa bo'ladi keyin katta levelga chiqqandan keyin yana ko'kka o'qib chiqsa to'g'ri foydali lekin bir xillar o'sha boshidan grammatikani man mukammal qilib olishim kerak deb o'ylaydi aslida unaqa emasda chunki o'sha grammatikani ham mukammal qilish uchun u bilan hamnafas lug'at yurishi kerakelementarl ayniqsa ko'k uh, merfi grammatikasiga mos lug'at hali odamda shakllangan bo'lmaydida mana man o'zim hozir nima qilaman begin lementrida raundapi tugataman qizil merfii tugataman и prii bolalar tugatib chiqqandan keyin introdactiona ko'k merfini beraman chunki o'sha payt bolani o'sha leveli bemalol bo'ladi self study qilib ham ko'k merfiyni o'qib no chiqadi hmm. muammo tug'dirmaydi bu narsa даже наоборот o'sha ko'k merfi o'sha payt oson tuyuladi yoshroq levelda faqat grammatikani mukammalligini o'ylash kerak emas ko'proq nabarot bu urg'u berish kerak deb o'ylayman и grammarni ishlatilishida ko'rish kerak deb o'ylayman manda chunki o'zimda hech qachon grammatika kitobini ololib o'qib chiqish degan narsa bo'lmagan grammatikani man kitoblarda ko'rganda ishlatiliganda ko'rganda и qanaqadir lug'at bilan birga ishlatilinganda o'rganib ketganman lekin juda tez mana grammatikani men eslayman xaltradio'a ielts yetti yarim ogan keyin men mi aytganman menga okay, qara grammatikang juda eslayman uh -huh. bo'lmagan shunaqa bo'lgan shunaqa bo'lgan keyin сразу qaot qilasan o'qituvchi bo'lyapsan sen deganman keyin сразу ko'k mfi chiqqanman o'sha payt chunki mana manda oже inus bo'lgan grammar просто qonun qoidasi bo'yicha bilmaganman и все bitta humoya hamkasbimizdan sizda ko'k o'qigan paytidagi daftarni olganman bitta daftar полный ko'chirib chiqqanman ayniqa o'sha karantin payti bo'lishidan hamma narsani ko'chirib chiqqanman оt shu erinmasdan и o'sha payt a demak bu grammatika mana bunaqa bu grammatika mana bunaqa bu grammatika mana bunaqa mayda chuyda xatolarni bir birato'lasi to'g'irlab ketganman и qoidalarni nomi bo'yicha o'rganib chiqqanman karantinda shu bilan shug'ullangansan karantindan oldin boshlangan karantinda bu narsa oxirigacha yetkazilgan juda unumli foydalangan ekansan vaqni так nima so'rayaptilar ha aktualni savol grammatikani qanaqa qilib yaxshilash mumkin degan savol men o'zimni fikrimni bildirib ketayin birinchidan grammatika kitoblar mavjud grammatika kitoblar ikkita kategoriyaga bo'linadi bu hammani esda qolsin birinchisi o'rganish uchun ustoz talab qilinadigan kitoblar ikkinchisi o'rganish uchun ustoz talab qilinmaydigan kitoblar masalan raundap kitoblari ustoz talab qilinadi chunki asosan mashqqa urg'u berilgan va unda ko'p masalan grammatikadagi konsepsiyalar fenomenlar yoki qonun qoidalar исключения holatlarga urg'u berilmagan unda o'qituvchi ma'lumot berib keyin mana shunaqa qildirilishi kerak eng qizig'i mashqlarda o'sha исключения holatlar bilishingiz kerak kitobda kelmagan bo'lsa ham a lekin masalan murfini kitoblariga yoki ki, destination kitoblariga ki, o'xshagan kitoblar yoki shu eng zo'ri oksford grammary news degan kitob bor levelsiz kitob darajasi yo'q unga o'xshagan kitoblarda lekin yaxshilab grammatik holatlar mavzular исключения holatlar o'xshash holatlar va hokazolarga yaxshilab ta'rif berib olinadi ya'ni o'ziz o'qib chiqib o'rganib chiqsangiz bo'ldi keyin mashular beriladi maslahatim o'sha yuqorida ta'kidlangan kitoblar ustida ishlang bemalol ular bilan self qilsangiz bo'ladi to'g'ri kitoblar qalin mana bunaqa manunaqa qo'rqitdigan kitoblar qo'rqmasdan o'sha miyani joyiga qo'yib bir boshdan sekin sekin ketish kerak men bilgan self study qilib ko'targan shogirdlarim shunaqa qilgan og'ir qiyin kitoblar bilan shug'ullanib amallab ko'tarib olgan chunki detalni tushuntirilgan ustoz kerak emasda xullas yu yo so'rayaptilar you yo так mm -hmm. assalomu alaykum safiya ekan ismlari assalomu alaykum Re reading ko'tarish uchun qanday metodlardan foydalangansiz va listeningda konsentratsiyani yo'qotmaslik uchun nima mashqlar qilish kerak iltimos shu haqida yaxshilab aytib o'tib keting так uh, listeningdan boshlasak manimcha kuchliroq tarafim deb o'ylayman chunki oxirgi hamma imtihonlarimda bredo ko'ryapman lisi qirqtadan qirqta konsentratsiya hammada social media sababli buzilgan mm -hmm. ya'ni social mediaga kiradi o'n besh sekund yigirma sekund rs ko'radi o'n sekundlik konsentratsiya attention spani shunaqa bo'lib qolgan ularda i social mediani odam yig'ishtirmasdan konsentratsiyani to'g'ilash juda qiyin bo'lib qoladi yoki social mayimediani ko'rib yuraversin ну parallelni o'sha o'n besh minutlik yigirma minutlik videolar ko'rishni boshlashi kerak odam i iloji boricha o'sha rilsarni yo'qotish kerak o'zimda ham mana shu narsa muammo bo'lib yurgan edi ancha oldin instagramni yig'ishtirib tashladim qarasam mm -hmm. o'zim ham kuniga bir soat ikki soatlab uch soatlab даже bo'lgan paytlari vaqt sarflayotganimda attentionim tushib ketgan u narsani shappa yig'ishtirdim undan ko'ra youtubega kirib uzoq muddatli yigirma minutli o'n besh minutli t videolarni ko'rishni boshladim chunki listeningda ham har bitta audio odatda bir olti minut yetti minut bo'ladi agar odam reels ko'rgan bo'lsa undan qiynaladi redingga keladigan bo'lsak o'sha odam lug'atni yodlash kerak и o'sha lug'atni yodlayotganda dunyoqarashini ham birga ko'tarib borish kerak i readingda juda ko'pchilikni qiynaydigan narsa o'sha lug'atni o'zi bo'ladi и bir xil o'ylaydi har bitta lug'atni yodlashim kerak deb o'ylaydi yo'q o'zi aslida ba'zi lug'atlarni yodlash kerak ba'zi qiyin lug'atlarga gessing skillni kuchaytirish kerak introductiondan boshlab o'quvchilarimga mana shu narsani o'rgataman s kitob olb olib ichida bir tonna lug'at bor aytaman bularni yodlash uchun qilmaysizlar deyman sizlar gessingga shakllantirishinglar kerak o'quvchilarni o'shaning uchun сразу boshida tushuntiraman ikki xili bor deyman reading qilayotganda birinchisi o'sha gessing skillni boshidan shakllantirib imtihonda rosa zo'r ishlab chiqadiganlar chunki ular yetarlicha lug'atni ham o'rganib qo'yadi и yetarlicha o'sha bilmagan so'zlarni to'g'ri taxmin qila oladigan darajaga ham chiqib oladi и ikkinchisi deyman lug'at lug'atoa deyman reading o'qish boshlashi bilan srazi lug'at yonida turgan bo'ladi har bitta so'zn tarjima qilib ketaveradi unaqa qilib reading hech qachon shakllanmaydi и mm. e bu narsani qancha odam vohliy boshlasa shuncha yaxshi bo'ladi uh, endi jab beginnerdan emas u ну no aytaylik o'sha pria darajasidan boshlasa mana shu narsani rosa foydali bo'ladi chunki уже chiqib yaxshigina ega bo'ladi grammar yaxshi bo'ladi и e solishtirib ketayotganda uh, atrofdagi so'zlarga qarab uh, boshqa so'zlarni ma'nosini chiqarish oson bo'lib qolgan bo'ladi readingda mana shu narsani hammaga maslahat beraman f qilish dematjon so'rayaptilar kun tartibi haqida masalan birinchi topshirganingizda kun tartibi qanday edi yetti yarimda ya'ni sakkiz yarimda qanday bo'ldi uh, endi u payt uh, maktab o'quvchisi bo'lardim maktab bo'lardi ertalab obeddan keyin bir kun ingliz tili bir kun sport boks bo'lardi и uh, qolgan bo'sh vaqtim hammasi ingliz tiliga ketardi Uh, sakkiz yarimda ko'proq o'sha ish bilan bo'lganligim sababli ko'p vaqtim ishga ketgan и hali aytganimdek alohida tayyorgarlik bo'lmagan aynan sakkiz yarim uchun yusupova so'rayaptilar men bermoqchi bo'lgan savolim deylik o'quvchi kerakli balni top to'plolmadi ya'ni qaytadan o'qimoqchi lekin o'sha hamma praktika kitoblarni ishlab bo'lgan zo'r savol va javobi qayerdan chiqishini ko'z yumib ham topa oladi shuning uchun qaysi manbalardan foydalangan ma'qul bu muammo o'zlarida ham bo'lsa kerak o'sha ielts holatni qanday ushlab tursa bo'ladi oshirishni boshqa ischil yo'llari mavjudmi ya'ni praktika qilib tashladi pasbal oldi yana o'sha praktikaga qaytsinmi yoki boshqa metod bormi boshqa siyosadiy kitoblarni ham ochib ko'rsa bo'ladi lekin manimcha hech kim ko'z yumib javoblarni topib tashlash darajasiga chiqmaydi и praktи kitoblar ham baribir kitobda odam har qanday kitobni o'qisa baribir ikkinchi marta o'qiganda birinchi martaga qaraganda boshqacharoq o'qiydi ya'ni уже boshqacha aspektlarini ko'rishni boshlaydida praktikalada ham manimcha shu narsa praktiksadan odam qachon zerikadi o'sha narsani qilsa bir marta qilsa to'qqiz ishlasa ikkinchi marta ishlasa yana to'qqiz qilsa haqiqatda o'rganadigan narsasi qolmagan bo'ladi lekin odam bir marta o'qib chiqdi hali ham o'sha aytaylik besh yarim olti levi demak uni o'rganadigan narsasi ko'p i agar praktisa kitoblardagi language languach qilish uchun qiyinlik qilayotgan bo'lsa oddiyroq ai kitoblardan boshlash kerak reading uchun ham listening uchun ham boshqa narsalarni qilib ko'rish kerak misol uchun Uh, reading challenge degan kitoblar bor yoki okay, garden kitoblar bor self stadi uchun redin understandlar bor ularni qilib ko'rsa bo'ladi dunyoqarashni kengaytiruvchi odam pрosто praktik qilayotganda ball uchun qilish kerak emasda mana Buna, bunaqa savol so'raydiganlar odatda o'sha balda qotib qolgan bo'ladi manga shu yetti ball kerak manga sakkiz ball kerak bo'ladi deydi lekin o'sha tushunmaydiki balni orqasida bilim yotibdi u odam bilimga intilishi kerak balga emas mana man o'zim birinchi tayyorgarlik ko'rganimda ham shunaqa bo'lgan hech qachon man e, sakkiz olishim uchun o'ttiz oltita javob topishim kerak ekan degan xayolni o'ylamaganman iloji boricha perfectionga olib borishga harakat qilganman man nima bilmaymanki bu burda nima o'rgansam bo'ladi nimani tushunmayapman nima man uchun yangi mana shunaqa savollarni berish kerak odam o'z oldida man qanaqa qilib o'tiz beshta topay qanaqa qilib o'ttiz to'rtta topay qana o'ttiz oltita topay degan savol emasda chunki odatda o'sha o'ttiz to'rta o'tiz beshta o'ttiz oltiti topadiganlar qanaqa bo'ladi xuddi menga o'xshab qanaqa qilib perfectionga olib chiqsam bo'ladi deb o'ylaydigan lekin o'sha imtihon sharoitida ozgina lug'at yetmay qolishi yoki under stress condition bo'lib qolishi sababli sal underilib qolishi mumkin yokida tayyorgarlikda ozgina aytaylik bir oy vaqt yetmaganligi o'sha to'qqizga chiqib oorish uchun ну odam o'zini levni yuqorilamoqchi bo'lsa ball haqida o'ylash kerak emas rivojlanish haqida o'ylash kerak nima unda kamchilik bor nimani to'g'ilasa bo'ladi ielts o'qiyotgan qaysi paytlarida abdurahmon aka o'qiyotgan paytlarida qanaqa minuslar bo'lgan deyapti ularni qanaqa qilib yengib chiqqanlar deyapti nodirbek boya qiyinchilik haqida gap ketdi bu u manimcha o'xshash o'xshashda nilufar so'rayaptilar ingliz tili o'rganganinizda hech shu tildan zerikish yoki yoqtirmay qolish holati bo'lganmi manimcha shu narsa hammada bo'ladi chunki uzoq muddat bir narsani qilib yuravergandan keyin odam zerikadi manda adashmasam mana shu narsa yoz mobayniga kelgan yozda erinish tutgan osha mana u bizada вобще ko'p bo'lardi tan olish kerak olti soat qilsam a hamma narsani ulgurmasdim chunki а kuniga bitta butun boshli praktis uni analiz qilish uni ustiga yana ikkita kitob uni har bitta kitobni ikkitadan unitini qilish i man o'zimga maqsad qilganman o'sha listinglarni redinglarni полный analiz qilardim doskalarni ko'chirardim essa yozardim spiing qilardim e qilmasdim lekin sen mana o'sha gruppadoshlaringni hozir <laughs> aytyapsanu shu narsani shunaqa moment bo'lgan qolganlar bilmayman moshеt qolganlar ham aytgandi sen esimdada xurshid aka mana bman bu uyishlar berar edingiz man mana bularni yasar edik ma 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 lekin qilar edikh degansan men aytganman nimaga unday ba'zilarni qilgansan ba'zilarni yasagansan desam menga qaysi ko'proq kerak bo'lsa shuni qilardim degan shunaqa shunaqa manga o'sha payt tushunganman praktika kerak bo'lgan praktika qilib xatolar ustida ishlab analiz qilib lug'atlarni o'rgansam td o'sha ko'proq esimda qolganda и vaqt yetmasdi olti soat uyga yaaga vaqt ajratardim har kuni да har kuni bitta full listening bitta full reading tugatardim charchaysan да и undan tashqari 'sha doskalarni ko'chirish bo'lardi essaklar yozish bo'lardi spiinlar bo'lardi ularni qilardim ну no, ai физически ulgurmas edim hmm. hozirga sani o'shani uchun ancha kamaytirganman да shunday endi shunday period bo'lgan masalan men o'zimda ustoz sifatida kitoblar ko'pda zo'rda bir biridan bir, zo'r bir, bir, hmm. kitoblar hmm. masalan nima qilasanda bolalar hammasini qilsa qani edi deb o'zing xohlaysan o'shanig uchunam zalka bo'lgan buni chiqarib yuborish programmadan buni chiqarib yuborish degan narsa жalко bo'lgan hammasini kiritib programma yaratar edikda endi hozirgidak emas edi lekin davr chunki umuman yo'q material yo'q degan davrdan material ko'p degan davrga o'tish bo'lganda o'sha paytlar o'qituvchilar shunaqa nima qilgan ochko'zlarcha uush да да lekin to'g'risi u juda judayam foydali bo'lgan menimcha yo'q yo'q foydali bo'lgan endi sen hozir keyin ko'rib chiqqanman o'sha uh, self kitoblarni haqiqatdan ichida kuchli narsalar yes. ko'p foydali narsalar ko'p da endi keyingi savol ieltsdan hayot haqida nima o'rgansa bo'ladi deyapti rustam jalmatov ko'p narsa ielts o'zi kengaytirib o'zgartirib o'zgartiribyuboradi odam уже hayotdagi maqsadlarini o'zgartiraveradida mm -hmm. besh yarim olgan bo'lsa e, hamd и ielts o'sha so, qancha ko'p yo'lga e, darvozani ochib berganini ko'rgandan keyin oldingi o'sha so, tor o'ylab yurishiga qaraganda umuman boshqacha o'ylashni boshlaydi hayot butunlay o'zgartiraveradi agar to'g'ri yondashsa xoliqulov so'rayaptilar assalomu alaykum ingliz tilini noldan o'rganib boshlamoqchi bo'lgan talabalar nimalarni bilib o'rganish kerak bo'ladi kursga borishdan oldin va nimalar unga ko'proq qo'l keladi oson va sifatli o'rganishga ya'ni noldan boshlashdan oldin nimani hisobga olish kerak o'sha şey, vaqtni bo'shatish kerak raspисанияsida e и odam o'sha şey, o'rganishga tayyor bo'lib borishi yani kerak odam o'zgarishga tayyor bo'lib borishi kerak chunki agar odam radikalni o'zida o'zgarish qilishga tayyor bo'lmasa boshlamaydi ham davom ettirib ham ketishi qiyin bo'ladi agar odam расписанияi o'sha vaqt ajratmasa shaxs sifatida man rivojlanishim kerak o'rganishim kerak yangi narsalarni deb kelish kerak birinchi muhim narsa shu afsuski ko'pchilik shu narsasiz keladi и ustozda vaqt ham ketadi mana shu narsani to'g'rirlab shakllantirish uchun rayting qismida o'zbek kandidatlar uchun odatda qiyin bilasiz buni sababi maktab va institutlarda bunday darslarga katta urg'u berilmasligimi yoki kandidatlar rayting uchun boshqa tsga qaraganda kamroq e'tibor berishimi nimada aynan raytingni o'zida ham gap katta deb o'ylayman endi to'g'ri o'sha kandidatlar o'zbek tilida fikr yuritishi ham muammo bo'lib qoladi ba'zi mavzularda i riyting juda xilma xilda misol uchun man taskoni o'zini olib oladigan bo'lsak aytaylik larafa barar hammasi har xil paternda keladida uni umumiysini chiqarish juda qiyin languajni o'rganib olish juda qiyin o'zbek tili unaqa narsani o'quvchilar ko'rmaydi haqiqatdan maktabda ham universitetda ham i e, faqatgina ieltsda ozgina praktик qilib ko'rishi ham kamlik qiladi и e, tasturda -e ham xuddi shu narsa juda katta global mavzular gaplashilinadi и o'quvchilarni e, ko'pchiligida o'sha o'zbek tilida ham fikrlari bo'lmaydi mana -ma. shu narsa ham muammo so'z yodlashda o'zingiz foydalanadigan samarali usullar nimadan iborat hali hmm, aytganimdek lug'at yodlashda man o'ylayman ikkita step bor deb o'ylayman boshlang'ich step o'sha tarjima qilib tap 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 so'zlarni yodlab ketish u o'sha beginner elementary oddiy so'zlarga yordam beradi nounlarga lekin uже kattaroq levelga chiqqanda collocationlarni yodlash kerak bo'ladi verblarni frazl verblarni yodlash kerak bo'ladi idiomlarni yodlash kerak bo'ladi и e, уже u payt tarjima niкак yordam bermaydi chunki e, tarjima qilganda odamda hech qanaqa taassurot paydo bo'lmaydida e, qiyinroq so'zlarda и o'sha payt ужe definition qilishni o'rganishi kerak odam atrofdagi kontekstga qarab o'rganishi kerak odam kontekstni o'rganib o'sha lug'atni ishlatib bila olishga harakat qilish kerakda o'zim shu narsani qilaman ya'ni yangi so'z kontekstda qanaqa qilib ishlatilyapti atrofdagi so'zlar qanaqa mavzu nima и o'sha mavzuni ishlatishga harakat qilish aktivga qanday o'zgartirish mumkin passiv oyapti ok. ha, hammasini o'zgartirishga harakat qilish kerak emas lekin o'sha o'rgan e, ishlatishga harakat qilayotganda qaysini o'zi ishlatish fezibilroq o'shanaqa vaziyat uh, qanchalik ko'p uchraydi i e qaysidir bitta lug'atni ko'proq vaziyatda e ishlatish mumkin bo'lsa aytaylik qanaqadir linking word bo'lsa yoki fraz bo'lsa и e uni ishlatilishlari bitta topikda emas ko'proq topikda bo'lsa o'shalarni o'rganish manimcha afzalroq boshida perm rayting sakkiz yarim to'qqiz olish mumkinmi ma? manimcha mumkin lekin qiyinroq chunki o'sha mana yozayotganda odam uchta barmoqni ishlatadida qilayotganda hamma o'ntasini va hmm. bu narsa ancha advantage beradi tezlik masalasida и hmm. e riytingda vaqt bilamiz bir soat juda tig'iz qo'lda yozish uchun juda noqulay man o'zima mana shu narsani his qilganman и qilsa bo'ladiyu manimcha lekin cdda ancha osonroq agar odam chunki odam typingga shakllantirib olish osonroq qo'lda tez yozishni o'rgangandan ko'ra lekin ko'pchilik наоборот qiynaladidati u chunki praktis qilmaydida taping umrida uncha qilib yurgan bo'lmaydi o'rganmagan bo'ladi просто boshlashga o'sha erinib qilib yurgisi kelmaydida а так bitta boshlaolsa наобороt taying osonroq nima uchun reytinggiz sakkiz yarim spekin yetti yarim bo'lgan undan oldin to'qqiz ham bo'lganman aytib ketish kerak hozir ham sakkiz yarim bo'lib yurgan endi o'sha o'sha ekzamen performan eslaydigan bo'lsam savollar qanaqadir juda oddiy ko'ringan и uh, o'sha payt uh, o'ylamaganman misol uchun bo'ldi mana shu imtihonimda sakkiz yarim ayting uraman deb и hmm. uh, e, spiking o'sha payt sezganman man чето bunisi o'xshamadi deb chunki undan oldin to'qqiz olib chiqqanman spiking u performance esimda bo'lgan keyin o'ha performance qilayotgan bo'lganman sh speking jarayonida tushunganman bo'ldi buunaqa zo'r speking bo'lmadi <tik> deb uh, keyin o'ylasam opelratsiyaga ham bersam bo'larkan chunki uchta sab testim sakkiz bittasi yetti chiqib qolgan o'ylayman no, uh, undan keyin же spiking o'sha o'zimna approachimni to'g'irlab oldim uyog'iga manimcha speaking xudo xohlasa sakkizdan kamida tushmaydi sakkiz yarim bo'lganingizdan keyin sakkiz bilan sakkiz yarim farqini his qildinizmi deyapti yoki yetti yarim masalan так yetti yarim bilan sakkiz oralig'ida mundoq qarasa sal kam uch yil vaqt bo'lgan ishga kirganimdan keyin sakkiz olganman i o'sha e, payt o'sha aytganimdek sekin si rivojlanish bo'lgan speaking sal tushish bo'lgan o'sha payt urg'u bermagan ekanman ancha monoton gapirib yurgan bo'lganman undan keyin ham ancha vaqt o'tib bu muammoni keyin sezdim ну no, o'sha payt raytingga por berverib rayting yaxshilaganman i <coughs> e, sakkiz sakkiz yarimdi ham mana shu narsani farqini his <coughs> qildim uh, постоянно sakkiz yarimi olib chiqib yuravergandan keyin his qildimki bu level haqiqatdan oh s daman o'shaning uchun ham to'qqiz o'rtasida katta farq emasdek sezilyapti chunki boshqa ba'zilarni ko'ryapman sakkiz yarim olib keyin yana go down bo'lyapti sakkiz olib chiqayotganlar bo'lyapti lekin bu ham qaysidir ma'noda level deb his qildim xuddi o'sha mana aytaylik yetti bilan yetti yarim emasu yetti bilan sakkiz o'rtasidagi farq katta bo'lsa sakkiz bilan sakkiz yarim o'rtasidagi farq ham shunday <tüksiyon> How real is it, Hassan Qurayef? colleague mm -hmm. is asking. How Good real friend. is it to get nine from writing? I think it's very realistic because it's enough to get eight and uh, from task one and uh, nine from task two, according to the regulations. But uh, I think there is just an invisible uh, barrier. Right. Mm -hmm. I mean, uh, I think the IELTS itself has put that barrier, as if no one is worthy of that score yet. Maybe they will give that nine to someone real soon, but uh, I think it's kind of a superficial barrier. Mm -hmm. Maybe somebody has already reached that level. For example, I've seen Dolmorov, I guess, break down. He was only short of one uh, criteria from task two. If he got uh, nine from either grammar or vocabulary, or maybe coherence and cohesion, his overall writing task two would have been nine. Mm, great. Yeah, so I think it's kind of superficial. Okay. zo'r bo'ldi suhbat abdurahmon katta rahmat mazza qildim sizga ham ko'p narsa o'rgandim sendan baraka top rozi bo'lasan menimcha tomoshabinlarimiz ham ko'p narsa o'rganishdi suhbatimiz so'ngida eng zo'r savol muallifini aniqlab bersang biz keyin shu aniq savoli so'zma so'z eslolmadim нu manimcha shu intervertlik haqida edi ustoz siz intervert ko'rinasiz o'zi aslida shunaqamisiz degan savol qiziqtirdi ko'proq manimcha uodamga bersa bo'ladi xafa bo'lmangiz hozir <laughs> sizni ismingizni olmadik aloqaga chiqsangiz обязательно xudo xohlasa agar <laughs> o'quvchim bo'lsangiz kutaturing o'quvchim bo'lmasangiz nasib ko'rishguncha <laughs> inshaalloh yuz foizlik chegirma beradigan vaucher bilan ta'minlaymiz xudo xohlasa katta rahmat esh sizga ham rahmat